Assalomu alaykum qadrli Farrosh hikoyalari kanali tinglovchilari. O'zbek xonadoniga turmushga chiqqan o'sha mash'um kunimdan boshlaboq hayotimning musaffo osmoni haqiqiy do'zaxga aylandi. Bir qism yolg'onlarga to'la yaltiroq baxt va minglab parchalangan siniq oynalar ustidagi qonli qadamlar. Men azaldan, yoshligimdan o'z mustaqil hayotimning chinakam ijodkori, o'z yo'limning bekasi bo'lishni telbalarcha orzu qilganman. Ismim Kamila. Onam rus millatiga, otam esa tatar millatiga mansub, juda ochiq ko'ngil, o'qimishli ziyoli insonlar edi. Toshkentning qoq markazida, shahar shovqini va zamonaviy erkin muhitda katta bo'ldim, ulg'aydim. Ota-onam menga hech qachon qattiq cheklovlar qo'ymagan. Yuraveribdi qilmadi. Aksincha, yaxshi ta'lim olishim, dunyo ko'rib sayohat qilishim va qalbim istagan o'z to'g'ri yo'limni topishim uchun barcha kerakli sharoitlarni mehribonlik bilan yaratib berishgan edi. Nufuzli xalqaro universitetni qizil diplom bilan a'lo baholarga tamomlab, ko'pchilikning orzusi bo'lgan nufuzli chet el xalqaro kompaniyasiga katta umidlar bilan ishga kirdim. Mening hayotim xuddi chizib qo'yilgandek aniq rejalar, yorqin baxtli kelajak va cheksiz yoshlik erkinligidan iborat edi o'shanda. Ammo inson bolasi shunday ojiz ekanki, uning peshonasiga yozilgan taqdirini ba'zan birgina tasodifiy uchrashuv, bitta noto'g'ri nigoh butunlay ostin-ustun o'zgartirib yuborishi mumkin ekan. Men uni, hayotimni xarob qilgan o'sha Farhodni ilk bor uchratganimda, o'z hayotimdagi eng mudhish, eng qora xatoni va jinoyatni qilayotganimni hatto yomon xayolimga ham zarracha keltirmagandim. Niqob ortidagi soxta mehribon shahzoda Farhod bilan ilk bor ishimiz yuzasidan o'tkazilgan juda yirik xalqaro biznes konferensiyada tasodifan tanishib qolgan edik. U o'ziga nihoyatda ishongan, bo'y basti kelishgan, egniga o'ziga quyidagidek yopishgan zamonaviy qimmatbaho kostyum shim kiygan. Ingliz va rus tillarida xuddi o'z ona tilidek suvdek ravon so'zlashadigan aqlli, yosh va muvaffaqiyatli tadbirkor edi. Uning qop-qora, tubsiz ko'zlarida qandaydir odamni o'z domiga tortuvchi, afsun qiluvchi sehrli bir uchqun, ilondek joziba bor edi. U anjuman paytida atayin menga qarab yaqinlashib, yuzimga tabassum qilib birinchi bor gapirganidayoq jimjit yuragimda qandaydir mutlaqo tushuniksiz, g'alati issiq titroq va hayajon uyg'ongandi. U o'zining yigitlik salobati va e'tibori bilan meni juda tezda, aql bovar qilmas darajada o'ziga maftun qilib, rom etdi. Har kuni erinmasdan ishxonamga yuzlab qip-qizil atirgullar to'ldirilgan ulkan savatlar yuborar. Kechqurunlari esa ataylab Toshkentning eng qimmat, shinam va romantik restoranlarida yuzma-yuz o'tirib ovqatlanar edik. U mening ishxonadagi mustaqilligimni, bilimimni va aqlimni har daqiqa qadrlashini, hurmat qilishini takrorlashdan aslo charchamasdi. Kamila, farishtam, sen haqiqatan ham boshqa hamma qizlarga umuman o'xshamaysan. Senda hayotga, intilishga bo'lgan g'ayritabiiy olov bor, kuch bor. Men aynan sendek mustaqil, aqlli va dunyoqarashi osmondek keng zamonaviy ayolni o'z hayotimda malikam bo'lishini ko'rishni xohlayman, derdi u sovuq qo'llarimni o'z kaftlariga olib mahkam siqib. Men unga qarab jilmayib rostini aytardim. O'zimning erkinligimni, jonimdan ortiq sevishimni. An'anaviy o'zbek kelinlaridek ko'ylak lozim kiyib, tong saharda turib qaynona xizmatini qilib, to'rt devor ichida uyda o'tira olmasligimni aniq va qat'iy aytganimda, u ustimdan xoxolab erkalatib kulib yuborardi. Jinnivoyim, mening xayolparastim. Biz axir 21-asrda sivilizatsiya zamonida yashayapmiz-ku. Men senga o'zim uchun arzon uy xizmatchisi yoki oshpaz emas, balki butun hayotimni baham ko'radigan sevimli hayot yo'ldoshi, go'zal rafiqa qidiryapman. To'ydan keyin xavotir olma. O'zimiz alohida shahar markazidagi men olib qo'ygan yangi va shohona uyimda baxtli yashaymiz. Oyimlar to'g'ri biroz qattiq qo'l va eskicha fikrlaydigan ayol bo'lsalar ham, ular bizning yoshlar hayotimizga aslo aralashmaydilar va ruxsat bermayman. Sen o'z sevimli ishingni, karyerangni oldingidek bemalol davom ettiraverasan, deb ko'zlarimga qarab ishonch bilan va'da berardi yolg'onchi. Men bu shirin, ertaknamo so'zlarga va e'tiborga mutlaqo laqqa tushdim, ko'r bo'ldim. Men uning kiygan zamonaviyligiga, ta'limiga, boy madaniyatiga chin dildan ishonibman. Farhod mening yosh va oshiq ko'zimga hayotdagi haqiqiy,
Xuddi kitoblardagi orzumdagi ideal erkak bo'lib yorqin ko'rindi. Ota-onam bu shoshilinch qarorimni eshitib, avvaliga biroz tahlika va shubha bilan xavotirlanib qarashdi. Qizalog'im, jon bolam. 7 o'lchab bir kes. Har bir millatning o'ziga xos mentaliteti, qon-qoniga singib ketgan yozilmagan qattiq qonunlari bo'ladi doim. Ayniqsa, ularning oilasini biroz surishtirdik. Ular juda eskilik tarafdori an'anaviy oila ekan. Ruslar muhitida o'sganing uchun qiynalib qolmasmikansan o'sha xonadonda? Dedi otam peshonamdan o'pib, chuqur kuyunib va xavotir olib. Ammo yoshlik va olovli muhabbat ko'zimni ko'r, quloqlarimni batamom kar qilgan edi o'shanda. Ota, men ularning oilasi bilan emas, Farhod bilan yashayman-ku. Farhod butunlay boshqacha yigit. U Evropani ko'rgan zamonaviy inson, hamma narsani tushunadi, deb o'z ko'r qarorimda va sevgimda qat'iy va o'jar turib oldim. Agar o'shanda vaqtni atigi 1 yil ortga qaytarish, o'sha yiltiroq konferensiya zalidagi ilk tanishuv lahzasiga qaytish imkoni bo'lganida edi, men o'sha joydan orqamga bir marta ham qaramay, dunyoning narigi chekkasiga qadar yugurib qochgan bo'lardim. To'y kunidagi dabdaba va ilk qora xavotir uchquni. Bizning orziqib kutgan to'yimiz Toshkentning eng markazidagi, cheksiz hashamatli va qimmatbaho to'yxonalardan birida. Yuzlab mehmonlar qurshovida bo'lib o'tdi. Yuzlab yasangan mehmonlar. Karnay-surnayning quloqni qomatga keltiruvchi ovozlari. Oqshomgi chiroqlar nuri. Kelin ko'ylagimning uzun va chiroyli shleyifi. Hammasi xuddi kinolardagi baxtli ertaklardagidek go'zal edi. Ammo o'sha kechaning o'zidayoq men havoda qandaydir g'alati, ko'rinmas, og'ir va nafasimni bo'g'uvchi zaharli bosim borligini o'z qalbim bilan aniq his qildim. To'yxonaning to'riga gullar bilan bezatilgan baland shoh supaga chiqib baxtli o'tirganimizda, Farhodning yonimda turgan yuzidagi o'sha menga tanish bo'lgan, men sevgan iliq va mehribon tabassum bir zumda izsiz yo'qolib ketdi. Va o'rnini qandaydir sovuq, xo'jayinlarga xos takabburona mag'rurlik, yirtqichlik ifodasi to'liq egallagan edi. Men unga e'tibor qilib qarab, sevinch bilan jilmaymoqchi bo'lsam, u qalin qoshlarini qattiq uyib, lablarini tishlab, tirjayib sirkdagidek kulaverma ko'pchilikning oldida. Odamlar yeb qo'ygudek qarab o'tiribdi qiliqlaringga. O'zingni bosib, jiddiy o'zbek ayolidek o'tir joyingda, deb sovuq ohangda pichirladi. Bu kutilmagan zaharli so'zlar yuragimga xuddi qizdirilgan ignadek sanchilib ketdi, nafasim qaytib qoldi. U menga hech qachon tanishganimizdan beri bunday pastkash ohangda, buyruq ohangida gapirmagan edi. Ammo men baribir o'zimni ovutib, buni to'y kunidagi qattiq hayajon, erkaklar asabiylashi va jismoniy charchoqqa yoydim, indamadim, jimgina bosh egib o'tirdim. Nihoyat shovqinli to'y tugagach, u menga oldin shirin va'da qilgandek shahar markazidagi u sotib olgan yangi shinam kvartiraga emas, balki shahar chetidagi baland g'ishtin devorlar bilan qamoqxonadek o'ralgan o'zining katta eski hovlisiga, ota uyga qarab yuzlandik, yo'l oldik. Farhod, biz nega markazdagi yangi uyingizga bormayapmiz o'zi? Tinchlikmi? deb so'radim mashinaning orqa o'rindig'ida qora tunga qarab ketayotib, ko'nglim yomon g'ash bo'lib, xavotir aralash. U menga orqa ko'zgudan sovuq, begona qarab, yangi kelin, avval birinchi oylar oilada ota-onamning chin dildan xizmatini qilib o'tirishni o'rganishing, bo'yin egishing kerak. Bu o'zbek oilasida bizning qat'iy udum. Agar qaynonangni chin duosini birinchi kundan olmasang, qanday qilib barakali kelin bo'lasan, xonim? Ortiqcha keraksiz savol beraverma menga. Oila a'zolarimning ko'z o'ngida, ayniqsa onamning oldida o'sha uzun tilingni doim qisib, jim yurib o'rgan xotin, dedi dag'al qilib. Men shokka tushdim. Bu hozir gapirayotgan odam o'sha kechagina men ishonib tanigan, ayolning mustaqilligini yuksak qadrlaydigan mehribon Farhod mutlaqo emasdi. Mashina hovlining katta, baland temir darvozasidan ichkariga ohista kirganda, orqamdan o'sha og'ir temir darvoza gursillab, shaqir-shuqur qilib yopilganini va qulflanganini aniq eshitdim. O'sha qulflangan ovoz aslida mening erkin yoshligimning, hur hayotimning tobutiga urilgan eng so'nggi va qalin mixning ajal ovozi ekanligini men u paytda hali laqmacha bilmasdim, anglamasdim.
Jahannam qafasidagi birinchi zaharli tong. To'yning o'sha azobli ertasi kuni. Ertalab soat chamasi 6larda yotoqxonamizning eshigi birov tomonidan taqillatib emas, balki hurmatsizlarcha qattiq va zarb bilan urildi. Men uyqusirab, hali charchoqdan nima bo'layotganini ham anglab ulgurmasimdan eshik shartta ochilib, ichkariga Farhodning 40 yoshli katta opasi, ko'zlari chaqchaygan Nargiza opa bostirib kirib keldi. Uning beo'xshov yuzida hech qanday bayramona quvonch yoki shirin tabassumning asari ham yo'q edi. Kelin poshsha, bo'ldi endi. Ko'rpa quchoqlab shohona yotaverasizmi kun yarmigacha? Qolgan ofsinlaringiz allaqachon tong otmay hovli supurishni, ishni boshlab yuborishdi tashqarida. Ko'zingizni kattaroq oching-da. Tez o'rningizdan turib kelin salom xizmatiga, qozon tovoqqa tayyorlaning tez, deb buyruq berdi u o'ta qo'pol, baland va tahdidli ohangda, xuddi quliga buyurgan hojadek. Farhod men bilan bir to'shakda, hech narsa bo'lmagandek pinxiga urib uxlab yotgandi yonimda. Men cho'chib tushib, unga umidvor bo'lib yalingan ko'zlarim bilan qaradim. Hozir uyg'onib, yosh xotinni himoya qilar, opasiga xonaga ruxsatsiz kirgani uchun qattiq tanbeh berar, oramni olar deb soddalarcha o'yladim. Ammo u asabiylashib ko'zini yarim xira ochib, "Tur o'rningdan eshakdek yotavermay. Ertalabdan onamni va opamni jahlini chiqarib asabimga tegma oqpadar", dedi-da pishqirib xotiniga achchiq qilib teskari qalin ko'rpaga o'girilib uxlashda yotib oldi. Mening hamma qon tomirlarim qaltiray boshladi, dunyo aylanib ketdi. Qalin kelinlik milliy liboslarimni kiyib, zo'rg'a tashqariga hovliga ko'z yosh bilan yutinib chiqdim. Ularning hovlisi juda ulkan, burchaklari uzun edi. Hamma yoq tuproq emas, butunlay qalin beton qilingan, sovuq qotgan edi. Yozning jazirama issig'i hali to'la boshlanmagan bo'lsa-da, havoning o'zi og'ir va dim, nafas olish og'ir edi. Qaynonam Xadicha xola, qattiqqo'l ayol, hovli markazi eshik oldidagi katta yog'och chorpoyada 4 ta yostiqqa qirolichadek yonboshlab, issiq ko'k choy ho'plab, hammaga hukmronlik qilib viqor bilan o'tirardi. Uning qisilgan nigohlari menga shunchalik sovuq, nafrat bilan va teshib o'tuvchi yomon ediki, o'zimni xuddi tibbiyot rentgen apparati ostida qusurim axtarilayotgan yalang'och odamdek ojiz his qildim. "Nihoyat kelib tushdingmi? Ko'kadan kelgan shaharlik erkatoy oyimcha", dedi u o'zining bo'shagan choy qadahini sekin tark etib dasturxonga urib qo'yib. "Sen shunday tartibli o'zbek xonadoniga bosh egib kelin bo'lib tushdingmi endi? Endi bu yerdan boshlab o'zingning o'sha iflos ruscha va yevropacha betga chopar odatlaringni darvoza eshikdan tashqarida abadiy qoldirib kirasan bu uyga. Bu muqaddas uyda faqat mening aytganim aytgan, mening qonunim ishlaydi xonim. O'z aqling bilan eringni yengib, bo'yniga minib boshiga chiqib olaman deb xomxayol qilib o'ylama iflos. Qani bor chaqqonlik bilan burchakdagi supurgini qo'lingga oldi. Darvoza tashqarisidagi katta ko'chani boshidan oxirigacha supurib tozalab kel, yugur." Men u vaqtda butunlay ruhiy shok holatida edim, ko'zlarim miltillardi. Qanday qilib axir shunday bo'lishi mumkin? Axir Farhod Xudoni o'rtaga qo'yib menga butunlay boshqacha yorqin hayotni, muhabbatni qasam ichib va'da qilgan edi-ku yolg'onchi. Men alamdan otilib chiqayotgan ko'z yoshlarimni zo'rg'a ortga yutib, qaltirab qo'limga qattiq supurgini oldim. Oyog'imda baland poshnali tufli, egnimda og'ir qavat-qavat o'zbek milliy libosida tong qorong'usida chiqib katta chang ko'chani supurish men uchun nafaqat og'ir jismoniy charchoq, balki ruhimni ezuvchi, insonligimni poymol qiluvchi chuqur ruhiy xorlik va tahqir edi o'shanda. Ertalab ko'chadan ishga, bozorga o'tayotgan begona qo'shnilar va odamlar menga ajablanib qarab, o'zaro kulib nimalarnidir shivirlab, g'iybat qilib o'tishardi. Simsiz oltin qafas va shafqatsiz uzilgan barcha rishtalar. O'sha kuni tushga yaqin og'ir xizmatlardan, yuvish tozalash ishlaridan sillam qurib, horg'in bo'lib charchab o'z yotoqxonamga yig'lab kirdim. Qo'limga yashirincha sevimli smartfon telefonimni olib, meni asrab o'stirgan aziz onamga qo'ng'iroq qilib hasratlashmoqchi edim o'zimcha. Men shunchaki ularning tasalli beruvchi mehribon ovozini eshitib, to'lib ketgan dardimni aytib yig'lab, ozgina bo'lsa-da yupanmoqchi edim bag'rida. Telefon qulf ekranini endigina barmoq bilan yoqmasimdan oldin. Xonaga birdan eshikni ochib shiddat bilan g'azabda Farhod kirib keldi.
Uning atrofga qaragan qonli ko'zlari ochiq g'azabga va qandaydir vajohatga to'la qizarib ketgan edi. U kutilmaganda hech narsa demasdan yonimga kelib mening titrayotgan qo'limdan qimmat telefonimni ayovsiz yulqib tortib oldi. "Nima jin ursin qilyapsiz axir?" deb qo'rqib qichqirib baqirdim men cho'chib o'rnimdan sakrab tushib. "Endi bu la'nati matoh senga umuman kerak emas, Olifta xonim", dedi u xuddi qotildek mutlaq sovuqqonlik bilan o'krayib. "Bizning bu katta uyda tushgan kelinlar ishyoqmas bo'lib telefonda xonaga qamalib olib dugonalari bilan soatlab g'iybat qilib, gaplashib bekorchi bo'lib o'tirmaydi eslab qol. Ota-onang senga aql o'rgatadigan qavming bilan bundan buyon faqat haftada bir marta. U ham bo'lsa faqatgina mening yonimda. Mening qulog'im ostida gaplashasan, ruxsatsiz yozishmaysan. Farhod, bu aytayotganingiz nima deganingiz o'zi tushunyapsizmi? Men xarid qilib olingan sening mulking yoki quling emasman, axir insonman. Men ishlashim, karyeramni davom ettirishim kerak, xalqaro hamkasblarim, rahbarim bilan doimiy ishchi aloqada bo'lishim shart. Biz o'tgan oylarda to'ydan oldin bunday yolg'on shartlarga umuman kelishmagan edik-ku qasamxo'r. Men o'zimni ortiq ushlab tura olmay, alamdan yig'lab portlab ketdim, ichim yonib. Ovozimda ham chuqur aldanib qolganlik dardi qahri, ham o'limga teng tushkunlik umidsizlik faryodi bor edi baland ovozda. Shu asabiy palla. U birdan qadam tashlab menga yuzma-yuz juda yaqinlashib qoldi tahdid bilan. Uning devordek bostirib, ustimga kelayotgan ulkan qoramtir gavdasidan qandaydir mudhish va o'limkor jismoniy xavfni vujudim bilan yaqqol his qildim men qo'rqib. U shafqatsizlarcha mening nozik biqinimdan qattiq changallab barmoqlarini botirib siqib ushlab, yuzimga g'azab bilan egildi vahimada. Uning sassiq, achchiq nafasi yuzimga, burnimga urilar. Qonli ko'zlarida esa avvalgidek sevgi emas, olovli emas, balki sovuq qotildek shafqatsizlik, ayovsiz hayvoniy g'azab barq urib porlar edi nafratda. "Miyang bilan yaxshilab eshitib olkar bo'lib qolgan Kamila", deb qulog'im tagiga shivirladi u yuzimga tupurgudek bo'lib, har bir so'zlarni ayovsiz dona-dona va pichoqdek qilib qadab yuzimga. "Sen shu eshikdan kirdingmi, endi mening qonuniy xotinimsan, itimsan. Bu degani, sen nima desam shu bo'ladigan, faqat mening shaxsiy mulkimsan oqpadar. U ko'chadagi zamonaviy erkin ishing, karyerang haqida butunlay xotirangdan o'chir, unut uni. Sen endi ko'cha kezib hech qayerga zarracha ham ishlamaysan xonim. Sen faqat mening xizmatimni va oyimga qullarcha xizmat qilasan tongdan tunga. Faqat meni aytganimni, chizgan chizig'imdan chiqmay jim qilasan hayvon. Agar mabodo yana bir bor hozirgidek menga betga choparlik qilib qarshi tislansang, gapirsang yoki chiyillab ovozingni menga balandlatsang xotin, bilib qo'yki Xudo haqqi sening ahvoling hozirgidanam ming chandon battar va yomonroq qonli bo'ladi, teringni shilaman." So'zimni chaqib, yaxshilab tushundingmi ahmoq qiz u. U meni g'azab bilan gavdamdan shunday qattiq itarib, siltab yubordiki zarb bilan. Men og'ir kiyimda muvozanatimni yo'qotib orqa bilan temir karavotga qattiq yiqilib tushdim dod deb yig'lab. U esa indamay hech narsa bo'lmagandek xonaning yog'och eshigini ortidan qattiq qars etib yopib, qulflab tashqariga chiqib ketdi itdek qoldirib. Qorong'i xonada bir o'zim ojiz yolg'iz qolgach, darddan tomog'imga tiqilgan qon aralash achchiq, alamli ko'z yoshlar yuzimdan oqib tomib erga tusha boshladi to'xtamay. Men asrlar ichida o'zimning aslida kimligimni, taqdirim qanday qilib yaltiroq baxtdan ko'z ochib yumguncha bu jirkanch va sovuq qafasga asira tushib qolganimni umuman anglay olmay, aqlga sig'dira olmay dod solib boshimni ushlab yig'lardim, sochlarim yulinib. O'rnimdan turib asabiy derazadan yig'lab hovliga tashqariga qaradim umidsizlanib. Baland va o'tib bo'lmas qalin g'ishtin devorlar xuddi qamoqxonadek moviy osmonni to'sib, ezib turar edi dunyoni. Toshkentning naqd qoq markazida, rivojlangan sivilizatsiyali 21-asrda o'rtasida, men zamonaviy qiz o'zimni xuddi o'rta asrlardagi yovvoyi qullar bozoridan arzon narxga sotib olingan, huquqsiz va ojiz, gapirishga haqqi yo'q cho'ridek jonsiz his qildim kimsasiz xor bo'lib. O'zbek xonadoniga, xalqqa o'zini eng zamonaviy o'qimishli yigit qilib ko'rsatgan yolg'onchi, ammo aslida ich-ichida ruhan qonxo'r, inson qadrini toptaydigan mustabid, xudbin zolim shayton yashiringan erkakka ko'r bo'lib turmushga chiqqan o'sha mudhish kunimdan boshlaboq
Mening barcha mustaqil orzularim va nurli erkin hayotim uzil-kesil abadiy qabrga kirib tugagan va jon bergan edi do'zaxda. Mening murg'ak hayotim uchun shafqatsiz o'lim va do'zax darvozalari endigina lang ochilgan. Va bu qonli azoblar faqat qora kunlarimning qo'rqinchli boshlanishi ekanligini men nodon u chog'da hali o'z aql idrokim bilan to'liq tushunib, fojiani anglab ulgurib yetmagan ham edim, afsus. O'zbek xonadoniga erkin qiz bo'lib turmushga chiqqan o'sha la'nati kunimdan boshlaboq orzuli hayotim so'nmas, yovuz bir do'zaxga aylanib ketdi faryod bilan. Ikkinchi qism. Baland g'ishtin devorlar ortida yashiringan zulmat sirlari va ilk jismoniy zarba qon yig'lashi. Azobli qora kunlar sekin-asta ohvohli haftalarga, dardsiz haftalar esa cheksiz tuyulgan oylarga aylana boshladi zindonda. Men bechora qul uchun go'yoki butun dunyoda vaqt mexanizmi to'xtab o'lgandek tuyulardi. Kunlarim o'tmay, har bir yangi o'tayotgan kunim faqat bitta bir xil bo'g'uvchi va asabni emiruvchi azobli ssenariy asoratida qayta-qayta zanglab o'tardi beto'xtov. Men ilgari ozod qiz paytimda erkin tong otishini, quyosh chiqib yangi va yorqin kunning baxtli boshlanishini har kuni sevinib, tabassum bilan intiqib kutar edim sevinchdan. Chunki o'shanda erkin yorug' tong u menga ofisda yangi ajoyib loyihalar ustida ishlashni, qadrli do'stlar bilan quvnoq uchrashuvlarni va sayohatlarni, qiziqarli shirin voqealarni umid bilan va'da qilib turardi xotirjamlikda. Ammo endi tutqun qafasga tushib tong otishi, quyosh nuri ko'rinishi men majruh asiri uchun faqat va faqat yana navbatdagi sonsiz xorlik onlari va zulmatga burkangan tugamas, ayovsiz oilaviy qullikning mudhish kunlik boshlanishini qo'rqinchli anglatardi xolos har sahar. Zaharli qaynonaning do'zax qonunlari yoxud oiladagi yozilmagan shafqatsiz hukmronlik. Farhod o'sgan va yashaydigan xonadon, ularning oilasi shahar miqyosida ko'lamida juda katta va obro'li dabdabali edi zahari bilan. Ular hammalari birgalikda uchta tug'ishgan aka-uka bir butun, ulkan qasrdek hashamatli hovlida qo'shilib yashashardi tiqilinchda. Mening yonimda shu do'zaxda asrdek ikkita boyvachcha ovsinim bor edi kishanlangan. Kattasi boyning qizi Malika opa va undan kichik o'rtanchasi jimgina Nodira degan ovsinlarim edi taqdirdoshim. Ular men kelmasimdan oldin bu yopiq zindon uydagi shafqatsiz tartib qoidalarga allaqachon ko'z yosh to'kib, majburiy itdek moslashib sindirilgan. Yovuz qaynonamning birgina qattiq qarashidan, nigohidan ko'zi tushidanoq hozir u nima istashini va nima qora ish qilish kerakligini so'zsiz qo'rqib tushunadigan o'lik, itoatkor va jonsiz tirik robotlarga, qullarga batamom aylanib qolishgandi yillar davomida. Men kelin bo'lib bu eshikdan kelganimdan so'ng esa bu ikkala ayollar go'yoki o'zlaridan yovuz azobini olish uchun ular yillar davomida tortib kelgan, o'z yelkasidagi eng og'ir, eng tahqirlovchi va eng iflos qora uydagi ishlarni sekingina faqat mening yosh, murg'ak elkamga tashlash, bo'ynimga yuklash payiga tushishdi ochko'zlarcha zimdan. Zulmli ertalab hali qorong'ida soat 5 da hamma uxlab yotganda qaltirab uyg'onish. Mening uchun hech kim tomonidan bekor qilinmaydigan, temirdek yozilmagan qul majburiyatim qoidasi edi o'limdek. Katta va cheksiz ko'ringan sovuq tuproq hovlini changitib supurish azobi. Har saharda ulkan 15 kishilik boqimanda oilaga qozon-qozon issiq nonushta osh-ovqatini qiynalib tayyorlash pishirish xizmati. Zolim qaynonamning ko'p choyini maxsus o'zining aytgan vaqtida damlab, qaltirab uning issiq o'rni oldiga borib, tizzam bilan polga cho'kib bosh ekkan holda ta'zim bilan qo'liga uzatish qulligi. Men shunday edimki, kechagina shaharning yirik xalqaro kompaniyasida kelajagi porloq qiz. O'z aqli bilan millionlik muhim shartnomalarni xorijliklar bilan imzolab yurgan zamonaviy menejer Kamila qiz. Endi bu qafasda o'zgalarning iflos, sasib ketgan kiyimlarini qo'li qavarib sovuq suvda yuvib tozalaydigan, hammadan qolgan chala idish tovoqlardan ortib qolgan badbo'y sarqitlarini irganib tozalaydigan, huquqsiz va gapirishga haqqi yo'q xizmatkor joriyaga, yuvindixo'rga batamom o'zgarib aylangandim azobda. Ammo bulardan ham dildagi eng yomoni, meni o'ldiradigan jismoniy charchoq emas, muttasil davom etadigan psixologik sovuq bosim tahqiri edi vujudimda. Hadicha xola, ya'ni Zahar qaynonam ataylab biror marta ham bo'lsin mening chiroyli ismimni Kamila deb tillariga aytib odamdek chaqirmasdi hurmatlab. Uning yovuz insoniy nazdida, dunyoqarashida men o'z ismiga ega tirik shaxs emas. Faqat o'ziga yoqmagan past tabaqa kalta kiyadigan shaharlik oyimcha, haromi yoki shunchaki xoy ko'cha qizi edim masxara obyekti.
Hoy, shahar ko'rmagan ko'r oyimcha. Bugun bu choyning qora shamasini nega buncha ahmoqdek ko'p solibsan, aqling yo'qmi a? Qop-qora zahar-ku bu, iflos narsa it ham ichmaydi. O'z bebur onangga o'xshab oddiygina choy pishirishni damlashni ham bilmaysanmi latta? Senga u oris bashara ota-onang nima tarbiya, nima hunar o'rgatgan o'zi balog'atgacha? Deb og'zi qonab sasiguncha haqorat qilib baqirardi u ayovsiz ustimdan mag'rurlanib. U bu haqoratlarni hammadan qizg'anmay, hammaning ko'z o'ngida hovli o'rtasida katta choy to'la issiq piyolani yuzimga qaratib, sovuqqonlik bilan yerga toshga urib, ataylab to'kib chilparchin qilib yuborib chiyillardi kibr bilan. Ikkala ofsinlarim esa bunday dahshatli va xo'rlovchi paytlarda rahm qilib yordam berish o'rniga yuzlarini mendan chetga burib, o'zaro menga qarab miyig'ida pichirlashib, mazax qilib, yashirincha kulib rohatlanib qo'yishardi tepadan. Ular aslida o'zlari ham xuddi men kabi bu o'rgimchak qafasining xo'rlangan qurbonlari bo'lsalarda ayanchli. Bu vaqtda birlashib menga ayollarcha birdamlik ko'rsatish yordam o'rniga jallod qaynonaga ko'proq yoqish, unga paxta qo'yish uchun men orqali xushomad qilib va uydagi maqomda mendan balandroq, ustun ekanliklarini tasdiqlab isbotlash uchun yovuzlarcha poyga qilib harakat qilishardi xudbinlarcha. Voy aylanayin oyijon, qo'ying o'zingizni, asabingizni asrang bu yovvoyiga deb. Axir bu esli xushli emas, o'rischa erkin muhitda tarbiyasiz o'sgan-ku bu ahmoq. Bizning azaliy asl o'zbekchilik odobini qayerdan, kimdan o'rganib bilsin bechora omi. Siz aslo kuymang, qo'yavering asabingizni. Bering, men o'zim sizga jonim bilan eng shirin choydan yangidan damlab ataylab kelaman xonim oyijon. Derdi katta ofsin malika o'zining lablari orasidan sun'iy soxta, iflos mehribonlik bilan zaharlab jilmayib ustimdan. Mening kuygan, xo'rlangan ich-ichimda esa otilib chiqolmaydigan qizil olov vulqondek yonardi o'shanda qaltirab. Yuzlarim qizarib, men ham ularga ochiqchasiga qarshi haqli javob qaytarishni, pachoqlangan o'zimni va oriyatimni himoya qilishni chin dildan jinnilarcha xohlardim portlab. Ammo uyda meni himoya qiladigan asl tayanchim yo'q edi. Shu payt Farhodning eshik ortidagi o'lim vaqtidagi menga sanchilgan g'azabli, qonli o'qdek tahdidli nigohi ko'zimga chizilib esimga tushib qolib, yana qo'rquvdan qaltirab tilimni qonaguncha qattiq tishlashga, qon yutib jim turishga noiloj qul kabi majbur bo'lardim ezilib. O'zbek xonadonidagi eng qonli haqiqat yoxud asira singan ikki yuzlamachi Farhod maxluqi. Farhodning har qadamdagi sovuq, jirkanch va qo'rqinchli ikki yuzlamachilik tabiatli shaytoniyligi meni bu uydagi hamma narsadan, do'zax va kaltaklardan ham ming marta ko'proq qiynab o'ldirayozardi xarob qilib. U muttaham odam uydan tashqariga chiqqanda, ko'chada, mashinasida yoki zamonaviy do'stlari, begona hamkasblari ochiq orasida o'zini umuman boshqa insonga aylantirib, o'zini go'yoki dunyodagi eng oliyjanob, tushungan, ochiq ko'ngil, insonparvar, madaniyatli va hurmatli inson perishtasi qilib rol o'ynab ko'rsatardi usta san'atkor kabi. U ayyorlik bilan hatto mening g'arib ota-onamnikiga to'ydan so'ng majburan oyda atiga bir marta mehmonga yo'qlab borganimizda ham qon yutib, garchi bu ozgina qisqa diydor uchrashuv ham to'liq faqat uning asabiy va qattiq poylagan doimiy ochiq nazorati ostidagina o'tsa ham qamoqdek. U sho'rlik bexabar ota-onamning ishonchini oqlash uchun o'zini shu qadar mukammal kuyov, shunday samimiy, mehribon kuyov to'ra qilib balandlatib ko'rsatardiki san'atkorona. Bechora ishonuvchan onam uning o'yiniga ishonib har gal ketar chog'imiz ko'ziga sevinch yoshini olib, qizalog'im Kamila, sen rostdan ham o'zi baxting baland tugilgan ekan, Xudodan yozgan. Farhodbekdek ochiq, hayotni chuqur tushungan xushmuomala, chet ellarni ko'rgan zamonaviy inson parivashiga yor bo'lib turmushga chiqding. Ilohim baxtingiz tobat ochilsin nurli deb yig'lab peshonamdan o'pardi aldanib bexabar ota-onam. Men esa yuragi qon talashgan g'arib qiz onamga butun haqiqatni aytishni qichqirib, bor dardimni dasturxon qilib, ona, aslo unday emas, qutqaring. U soxta yirtqich, inson qiyofasidagi qotil u jinni. Meni bu zaharli uydan olib keting jon ona deb yerga yiqilib faryod qilib qichqirishni juda jinnilarcha xohlardim qon yig'lab. Lekin meni poylab kelgan jallodim Farhod mehmonxonada har doim meni oldimda, doim kiyimimga yonimda xuddi shomadek yopishib asabiy qotib o'tirar ekan.
Ko'zdan panada ko'rinmaydigan qilib yashirincha barmoqlarimdan, qo'limdan o'ta muloyimlik bilan ushlab olgandek mehribon ko'ringan bo'lsa-da dushmanona. Uning baquvvat erkak barmoqlari stol ostida mening nozik oq bilagimni tahdid bilan shu qadar qattiq asabiy siqardiki qo'rqitib. Go'shti uzilib ketgudek bu og'riqdan madorim qurib qon aylanmay ko'zlarimga azobdan chaqmoq yosh oqib kelardi jonsaraklanib. Kamila o'zining yangi obod uyimizga, oilamizga shunchalik mehr qo'yib qattiq o'rganib qoldiki onajon. Endi hatto bu o'zining tugilib o'sgan yerlariga, ota uyga ham umuman zarracha kelgisi ham kelmaydi, vaqt topolmaydi, uyini sog'inadi jinnivoyim. To'g'rimi azizam mening? Derdi u menga qarab sovuq, silliq ilon tabassumi bilan qonli pichoqdek gapirib, ko'zimga qattiq tikilib zahar sochib. Kechasi do'zax qafasga, ya'ni yopiq xonamizga zindonga qaytib kirganimizda eshik qulflanganda esa u yuzidagi o'sha yaltiroq farishta madaniyat niqobini yulib tashlab butunlay vahshiy, yovuz va jallod odamga hayvonga aylana boshlardi ko'zi qonib. Uning men qulga nisbatan sovuq, butunlay qonsiz, hissiz munosabati faqatgina o'zining iflos hayvoniy ehtiyojlarini kuch bilan qondirish uchungina majburan menga yaqinlashishi. Meni o'zining yostig'idagi hurmatga loyiq inson, rafiqa emas, balki shunchaki pulsiz sotib olingan bir o'lik buyum. Huquqsiz hayvon ekanligimni xo'rlab har kecha his qilishga qon tupurib majbur etardi azoblab. Nega bugun tushda mehmonlar oldida oyimga qovog'ingni uyding sovuq turding iflos xonim, deb qattiq so'roq qilib janjal boshlardi u yotog'imizda xuddi qozig'imga o'tirgandek zahar sochib. Farhodjon, axir tushuning mendagi holatni. Men qovog'imni umuman o'zim bilib osganim yo'q ishon. Men uyda sahardan ertalabdan to kechgacha go'yoki eshakdek oyoqqa qattiq tik turib xizmat qilaman charchab. Madorim qurib ketgan, shuning uchun yuzim charchoqdan baribir xunuk, yomon horg'in bo'lib so'lg'in ko'rinib qolaman, rangim o'chib holsizman. Hech bo'lmasa qittakkina o'ylab meni tushunishga, rahm qilishga biroz harakat qiling iltimos jon Farhod. Men aslida hech qachon bunday qul kabi qora mehnatli xor hayotga o'rganmaganman, katta bo'lib qiynalaman. Qasam ichaman, meni umrimni hazal qilmang. O'z ishimga, ofisimga qaytishga, ishlashimga Xudo haqqi hech bo'lmasa ozroq ruxsat bering, yolvoraman hojam. Mayli ko'chaga emas, masofadan, faqatgina internetdan onlayn uyda ishlab pul topay, uniyam sizga beray onamga yordam qilish uchun iltimos jon, deb oyoqlariga tushib yalinib qattiq yolvorardim, o'ksib ho'ngrab yig'lab yosh to'kib tizzasida. Ammo u yovuz iblis sovuqqonlik bilan muz qotgancha mendan jirkanib azobli yuzimga beparvo qarab tepadan o'qrayib, senga necha ming marta asabimni egovlab aytganman qiz. O'sha iflos ko'chadagi tonsiz ishlash haqida xotirangdan butunlay unut. Xonaki ayol kishining azaliy o'rni va vazifasi faqat 4 devor uyda qozon tovoq bilan o'lishidir xolos it. Bizning uyda epli xotin bo'lishni, uy bekasi bo'lishni oddiy eplay olmayapsanmi qulim? Demak, ertadan boshlab bu uyda avvalgidanam ko'proq 2 hissa harakat qilishing va yugurishing kerak bo'ladi. Charchab tushunarsizmi senga bu? Yig'i sig'ingni va sasini shu ondayoq tezda bas qil, asabimga tegma, ovozing o'ch, deb mensimay itdek teskari sovuq devorga o'girilib qattiq xurrak otib toshdek uxlab qolardi, g'ofillarcha o'likdek uxlab. Birinchi qonli zarba, singan lab va yorilgan yo'qotilgan baxt umidi. Kunlarning birida ko'cha-kuyda, aynan hovli uyda katta ayollar yig'ini, ya'ni juda ko'p mehmonli uzoq xudoyi ma'rakasi o'tkazilayotgan, odam tiqilinch bo'layotgan g'ala-g'ovur asabiy qora kun edi. Keng va yozgi issiq hovli to'la nafas siqqan begona mehmon ayollar ichkarida palos ustida chayqala tiqilishar. Semiz begona erkaklar ko'chalarda tashqarida oshxo'rlik dasturxon qilib xizmatda edi. Men go'yoki hayotidan umidi uzilgan robot quldek ertalab tong otgandan beri zarracha ham bir naq nafas rostlab tinim bilmay tinimsiz it xizmatda g'irillab chopar edim mehnatdan. Tandorning oldida yonib issiq go'shtli somsa pishirish olovi, o'nlab choynaklarda qaynagan og'ir choy tashish hovuriga, yuzlab ifloslangan tovoqlarni muzdek qiyqillagan idish yuvish ishi jinnisi tugamas. Shunchalik o'lgudek jonim qiynalib charchagan, tinka madorim qurigandimki peshonam tushib. Madorim qurib oyoqlarim hatto o'zimga bo'ysunmay poldan yiqilib toyib osilishga harakatdan uzuvlarda azob tutilib qotardi tomirim. Nihoyat issiq quyosh nurli tushdan keyin odamlar biroz tarqalib, qisqagina 5 daqiqa dam nafas rostlash,
Havoni asrab o'pkamga olish va bekinish maqsadi uchun oshxonaning eng qorong'u yashirin orqasidagi eski tashlandiq kichik qorong'u omborxonaga o'g'ridek yashirincha qaltirab kirdim, qochib tushib izsiz. Kichik qorong'u o'sha zax bosgan yerda kiyimlar orqasida chang bosgan tokchada yotgan eski, ishlatilmay qolib ketgan chang zaxira smartfon telefonini tasodifan ko'zim tushib topib oldim shoshib izlayotib. Bu apparat yillab oldin Sardorning, uzr o'sha badbaxt Farhodning qandaydir bir paytlar tashlagan eski singan telefoni bo'lib changda. Bu hovlida hovuz uyda odatda qizlar faqatgina tozalashda musiqa qo'yish maqsadida uchungina qarovsiz qolib ishlatilardi, oddiy hol o'zicha. Chang bo'lgan telefonning tasodifan biroz bo'lsa ham batareyka zaryadi omon borligi menga omad berib va yagona aqlbovar qilmas taqdir karomati mo'jiza tufayli undagi aloqa chipi sim-karta blokka tushmay aloqaga chiquvchi ham pichirlab tarmoqda ishlab tirik turgan edi hali sovuqda. Yuragim ichkarida qo'rquv va umiddan qafasdagi qushdek qinidan qattiq chiqqudek bo'lib duk-duk yovvoyi ura boshladi umid. Qora tuproq qonlarim qaltirab, ehtiyotlik bilan ko'zim qisib u sevimli telefonni ushlab qattiq oldim kaftimda yashirib. Va eslaydigan onamning qadrdon eski raqamini shosha-pisha yig'lab tezgina yozib terdim so'roqsiz tugmani ezib. O'ta sekin o'tgan uzoq chaqiruv gudokdan xavotir so'ng oxiri onamning qadrdon eshitishim bilan o'layotgan mehribon farishta kabi ovozi eshitildi tinmay. Alo. Eshitaman, kim bu, kimsiz, o'zi notanish raqam, deya chaqirdi sekin onam tushunmay go'shak ortidan pichirlab. Men shu issiq tanish onam qadrli ovozni eshitib dod deb unsiz yig'lab ho'ngrab yubordim, ovozsiz nafas yutib qaltiroq bo'lib tomog'im o'ralib. Azobli va toshdek alam tomog'imga shu qadar tiqilib turgandi, yig'i tuqquni tufayli yig'lab ortiq gapira og'zimni olmasdim havo bermasdan. Ona. Onajonim, mening suyanchim, mehribonim. Bu men qizingiz Faryodda Kamila qiziz, dedim bo'g'ilib pichirlab. Birov yovuz xizmatkorlar hovlida eshitib asrab qolmasin deb zardob qo'rqib ko'zim chaqchayib vahimada atrofga zimdan qora alanglab qaltirab ko'zlab. Kamilachkam, mening yuragim parchasi qizalog'im. Senga tinchlikmi bolam? Nimaga boshqa o'zingni bo'lmagan raqamdan qilyapsan, o'z raqaming ishlamayaptimi? Murg'ak ovozingga nima bo'ldi, darding bormi? Onam birdaniga asabiy xavotirga, bezovtalikka qattiq qo'rqib tusha boshladi, farzandini o'ylab tahlika his etib ona mehri. Onajon, ona, iltimos meni hoziroq kelib bu yerdan, bu yirtqichlar do'zax uydan qochirib tortib olib keting, qutqaring. Iltimos, yig'layman, qonim bilan, dadam bilan zudlik bilan uchib shu bugun kelinglar, militsiyaga ayting. Men boshqa bitta soniya ortiq ham bu xo'rlik, u azobga chiday aslo omon qolish olmayman, o'laman. Ular qotil, mani shu uy. U iflos maxluq meni har kun qiynab, men aslo ortiq gapira. Men yig'lab nafasi uzilib ortiq o'pkam og'ziga tiqilib gapira olmadim, jim bo'lib titrab. Tubsiz ko'z yoshlarim qon aralashib achchiq shashqator yuzimni asabiy kuydirib yuvib to'xtamay seyil kabi tushardi. Haqiqatni qanday dahshat qora qabrdaligini ochiq aytishga ota-onamga, ularning ichida qanday mudhish o'limlik azoblarda yashayotganimni aniq tushuntirishga vaqt ulgurishim, yig'lab ayta bilishim kerak edi farzanddek. Ammo xuddi shu qaltis jonsarak paytda tor va zax omborxonaning yopiq qora eshigi dushman tomonidan tepib shiddat portlashdek vahshiy gumburlab ochildi yirtqichlarcha. Tuppa to'g'ri sovuq yorug' ostonada. Xuddi men o'limim kutgandek Azroil qiyofasida mudhish jallod Farhod pishqirib nafas ufurib turardi g'azab yutib. Uning qo'rquv oluvchi dahshat ko'zlarida shunday dahshatli va qon qotgan vahshiyona shaytoniy g'azab bor ediki, o'shanda nafas yutib o'tli. Xuddi u hozir meni go'shtdek shu yerdagi zax temir va qattiq beton g'ishtlarga, devorlarga urib boshimni pachoqlab, yanchib maydalab qon tashlaydigandek qonxo'r qassob tuyuldi asabiy men cho'chib polga. U katta maxluq yovvoyilarcha qadam tashlab jinnidek ikki hatlab qadamda chaqmoqdek yovuz yonimga bostirib osilib yetib keldi-da. Muzlagan qo'limdagi telefonni miltiqli o'qdek g'azab aralash vahshiylarcha ayovsiz tortib yulib oldi, qo'limni jarohatlab sindirgudek. Kamila bolam. Qizim, alo, tinchlikmi? Alo qizim, tushunmayapman, dadingi nima jigarim? Telefondan hozirgina ulangan onamning xavotirli, vahimada qolgan baxtqaro ovozi nochor eshitilib chirqillab titrab turardi. Onalik faryodi, onam, oh. Farhod qizil qonli ko'zini osib, dushmanlarcha xotirjam telefon tugmasini shartta o'chirdi. Qizil tugma va uni zahar bilan qo'liga gijimlab bor o'lim kuchi bilan og'ir beton oq devorga parchalar shunday baland zarb urib chil-chil qilib qattiq parchalab tashladi yerga asab g'irt.
Telefonning qora mayda plastik maydalari parchalari har yovvoyi tomonga oynadek zarb otilib erga sochilib yakson ketdi, parchalari singan vayrona bo'lib umrim kabi portlab. Men devor siqilib qo'rquvdan muzlab joyimga qotib qolgandim, jon deb haykaldek muzlab Soqov. Qo'rquv pichog'idan sovuqdan nafas kislorod qamrab tortib olishga havodan ham cho'chib qo'rqardim, endi bu daqiqa oxirim ekan deya duduqlanib o'lar holda. Sen qanjiq. Sen itvachchi, bu yerda pinhona nima axlat ish, nimalar o'yin qilyapsan? Pastkash iflos haromi deb qichqirib hayvondek pishqirdi. U zahar pishqirib qoniga tishlari g'ijirlatib xunuk orasidan tupurgudek zahar sachratib. Men kecha senga itdek tushuntirib ruxsatsiz bu zanjirli uyda birovga telefon ishlatishni o'lim taqdiring bilan butunlay qat'iy taqiqlaganmidim? Oqpadar past jalab qulim. Kimga yig'lab chaqib ko'z yosh to'kib hasratli nolyapsan hozir menga, pastkash iflos xotin? Farhodboy hojam. Iltimos, jon xudo haqqi urmay o'ldirmang, xato bo'ldi. Men faqir onam sho'rlik bilan shunchaki qisqacha tirik yuzi gaplashmoqchi, hasratlashmoqchi edim. Holim yomon, onam betob deb bo'g'ilib qaltirab pichirlab yig'ladim, orqaga tislanib oyog'iga emaklash holimga tushib ojiz qurbon bo'lib. Lekin u zolim maxluq asir qo'li mening oxirigacha uzrdalik gapimni eshitmadi, kar hayvondek mutlaqo rad eshitmadi, ko'zi ko'r kar olif bo'lib. Kutilmaganda chamalab o'tirmay osmondan tushgan uning og'ir asabli musht va qattiq sovuq qon qo'l kafti chap yuzimga shunday o'limkash og'ir shiddat zarb tayyorgarligi bilan tarsaki bo'lib shatta urildiki, yashindek on. Men o'sha yerda burchak zarbadan muvozanatni tishimdan yo'qotib chayqalib ketib, qorong'u omborxonadagi sementlangan yerda qotib, qoplarning qattiq tuprog'i ustiga behush kabi yuz tuban changib gup etib o'likdek og'ir qulab tushdim. Sharmandalarcha sinib azob og'rig'idan yiqilib, yuz yorilib vayron devorga. Zarba asorati qulog'imda xuddi poyezd urilgandek dahshatli kuchli g'ovullab, shang'illash, asabiy chiyillab paydo bo'ldi. Qulab duduq qulog'im kar, eshitmay ko'r bo'ldi. Oniya. Ko'z oldim oqib borayotgan zulmat osmondek bir lahzada qop qorong'ilashib, umrim hushimni ketkazayozib yiqildim. Muzdek ter osmonida yer qora poldir va og'zimda, tilim tagida qonning juda issiq tuzi va qora sho'r taxir ta'mini ilk bor achchiq temir ta'm his qildim. Yiringdek oqqan qon jarohat tatib, alamdek og'riq tortdim. Tomir qaltiragan labim qattiq bosilib, urilgan tish yorilib kesilib, undan qip-qizil qon tomib ijak yuzimga oqa boshlagan tomchilari edi. Ko'lmak ochib yara ochibdi qizil sharshara. Bu mening oilali ojiz hayotimda yeb ko'rgan eng mudhish birinchi vahshiy zarb tarsakim. Yuzi shishgan qon qurbon o'limim zarbi edi. Hayot sinishi, u qora tamg'a izi, o'lmas peshona. Aslida ota-onam uyida malikalardek o'sganimda ular meni aziz suyib, shu yoshga paytgacha qo'lim barmoqining uchi bilan bo'lsa ham hech bir marta chertishmagan, urmagan, asrab avaylagan edi. Jondek qush qalbim aslo yig'lamasdi, xor erka edim. Men yer to'la polga majruh asiradek ezilib tushib qolgancha azob qo'lim labim bilan qon yuzimni qaltirab qattiq ushlab og'riq tortib yig'lab. Tepamda turgan o'sha xunxor unga yuzimga qaradim, dahshat asror qo'rquv ichida tikilib yig'lamsirab qaltirab o'layotgan qo'y ko'zi bilan osmonga boqardim. Azob qarab, jallod unga umidsiz tisarilib titrab qarab. O'sha oniy, og'riqli lahzada qonli pol tubida qotib men endi miyamga anglab yetdimki, afsus nadomatda alam farqi og'ir bilib dahshat yetdim aybdor. Tepamda baland ro'paramda musht ko'tarib viqor bilan turgan bu mudhish qon o'ta vahshiy odam maxluq, men sevib bilgan va ishongan o'sha o'qimishli, silliq, madaniyatli, oppoq niqobli ziyoli yigit aslo, umuman maska, yolg'on, soxta niqob emas, dushman, afsus iblis. U umuman batamom boshqa shayton va iblis yuzi asr odamiy qiyofasidagi haqiqiy zolim dushmanga, xotiniga kuch yig'ib zo'ravon. O'zining alam, qudrat, g'azab, iflos kuchini faqat uyda murg'ak, ojiz, erksiz, nozik ayoldan urib qon qilib, zulmatdan ajratib zahar oladigan dardi yirtqichga pishqirgan cho'chqa maxluqqa aynan aylangandi. Shu cho'l asuf bor yirtqichga ofat edi-ku bu qotil. Asira xotin maxluqi, u inson emas, ajal asar edi. Farhod hayvon nafrat yonimga xunuk sovuq holda past tushib egildi. Peshonamga past dushman qaradi, egildi. Qon g'azabi osib egildi yirtqichdek. U mening to'xtamay jarohat qonayotgan oq labimga qarab qonga tomib. Zarracha ham zarra er kabi pushaymon yoki rahm, achinish, ishonchi his qilmadi. Sovuq tosh kabi xotirjam, qahr, yovuz tosh bag'ir yuzini burishtirmadi. Sovuq mehrsiz bet his, zarracha sovuqqon bet. Aksincha yana battar zulmat, azob og'rig'i pishqirib, yana ham sochimdan o'sha uzilib ketgudek to'p soch tolamni g'ijimlab ushlab, sovuq g'azab qo'l ayovsiz barmoq qism changallab ushlab tortib, alam soch og'riq asabidan qattiq og'ritib, sochdan ezib
Peshonamdan ko'tarib qon yuzimni uning xunuk g'azabli og'ziga majburlab sassiq nafasiga juda yaqinlashtirib tortdi, bo'g'ib g'ijim tortdi, tomirga og'ritib, peshona yirtib, yovuzlik azobi yuz harob peshonaga pishqirib siqib. Endi yaxshilab kar qulog'ingga eshitib, miyangga quyib qulog'ingga qo'rg'oshindek o'qib ol, sadoqatli oqpadar yalmog'iz cho'chqa iflosim fohisha. Agar yana mabodo bir bora qayta shunday men chizgan chiziqqa xiyonat qilib, xiyonat g'alamiz qo'ng'iroq va yashirin ko'cha qiliq ayyor qilsang shunday. Keksa sening g'o'daygan ota-onangniyam senga qora go'rda qo'shib, xuddi shu o'lik itday qilib pachoqlab go'shtini g'ajib asorat qoldirmay qonga botirib butkul yer bilan bitta yo'q qilaman, iskirtlaqma. Mening bu shaharda pul qulim etadigan ancha yirtqich kuch, uzoq hukumat, xavfsiz iflos qo'llarim, aloqalar, qurolli qotil kuch qo'llarim, daxsiz yashirin aloqa qo'llarim to'la qudrati borligini bilasan, ko'p qotil jinnilar borligini san qora bilib. Xomkalla unutma xotin osmon, unutma dushman osmonga, unutma isbot qonim. Agar shu kunlarda ularning, ya'ni shu onang bechoralarning ham aziz tirik nafas tinchligini, ulug' jon qadrini umuman biroz xohlasang, omon qolsin desang, gar jon fido qilsang ehtiyot. Bu ko'rimsiz g'ishtli zindon uydan, hatto eshikdan bitta ham zahar pichir xabar, sir gap tashqariga, o'lik shamol havoga, hech eshigi ko'cha, begona osmonga hech chiqmaydi xabar, siri sir ichda o'ladi, sir jim o'ladi, maxfiy guvoh o'ladi, jim pichir o'lik jim chiqmaydi. Tushundingmi endi gapimga? Miyasi yarim ahmoq it, u qonli o'ta asabiy nafas sochimni batamom uzib boshni olgudek shunday qattiq g'azab o'kirib, asov g'ajib, alam qattiq yulqib, azob og'ritib, jahl g'ijimlab, yomon tortib, azob yulib, azobdan ingrab baqirtirib, qulog'imdan baland faryod, xunuk qichqirib, jahl pishqirib, yana g'urur izi, ochiq g'azab, yana bo'g'ib, zo'raki javob, tasdiq, va'da, talab kutib, vahima zaharli pishqirib, talab, faryod, sovuq tikilib, javob o'kirib, zahar javob kutdi qo'rqitib. Men tomirim jondan qo'rqib, alam yutib, shoshib tushundim, hojam dada deb arang duduq bo'lib, ovozsiz yig'i til tishlab, lab qon arang qo'rquv bo'g'iq dedim, rozi javob, ho'ngrab past, ojiz oh pichirlab, yig'lab, qaltirab, tislanib, rozi iqrorman dedim, ovozsiz zahar so'z, xun duduq deb pichirlab, yig'lab, ayanch, ojiz ko'zdan oqqan yoshlarim va dard zardob tomchisi to'kilib, yoriq og'zimdagi iliq qizil qonga qo'shilib, aralashib, yuzimdan faryod, ko'zyosh, yuzi achchiq qon aralash, ko'z qon aralash, uzluksiz dard daryo, qon yig'i tomchi aralash, tinimsiz sharillab oqarkan, achitib nam yuz, qon asab qonga ho'l aralash, alam ho'l achchiq yuz oqardi, bet tomchi. U shafqatsiz, o'jarlik, qonxo'r dushman, nafrat meni bo'shatib, jirkanib pastga, yerni tuproq, poytaxt itni poyga, tuproq, iflos qopni tuproq, sovuq yerga, dahshat pol, og'ir yer poyga, changga, iflos zarb bilan, ayovsiz, xuddi irkit qopdek nafrat, ayovsiz chirkin itarib, xor qilib itarib yubordi, asab asabiy zarb, asov siltab, asab pishqirib itarib yubordi-da, kibr asabiy yubordi itarib. Va ust kiyimi, oq kiyim, kostyumi, ko'ylagidagi o'z g'uborini, changini, viqor, shafqat, tuproq, iflos qoqib tozalab, mag'rur ust-boshini, chang kiyim, yuzi dushman ust-boshini, beparvo, bamayli xotir, g'urur, xotirjam, asab, sovuq, befarq qoqib, nafrat kiyim, tuproq, takabbur changini, g'ubor, kibr tishlab qoqib. Go'yoki shu qonli urush, xonada xotinni do'poslash, urush, azob, voqea, u dahshat, zarb, hech ayol, ayovsiz qon, xotin, bu xonada fojia, go'yo umuman yomonlik, jinoyat, ish, gunoh, qon, hech xunuk, vahshiy holat, qon, o'lim, qattiq, hech jabr, jarohat, fojia, vahshiy narsa, urush, zarracha jinoyat narsa, fojia, jabr, asab narsa, umuman ish, zarracha narsa bo'lmagandek, osmon ochiq, xotirjam yuzida, g'urur, ayovsiz, sokin, yovuz, sovuq, iflos, shayton, hech odatiy, sovuq, ayovsiz, silliq, sovuq, tinch bo'lmagandek, osmon rozi bo'lmagandek. Tashqariga g'ovullagan ochiq hovli va choy to'la mehmonlar o'tirgan katta yig'in, keng ayvon, ochiq mehmonxona, tomonlar odam, eski dabdaba shahar, olomon mehmon, xalq odam to'la, tashqariga to'da, ko'p olomon, hovli oldiga, tashqariga erkin shoshib, eshik yopib, beparvo, qo'rquvsiz, kibr va baxtli er niqobiga qaytib, xotirjam, kulgi, rohat, iflos qadam, beparvo, asab, eshik, osmon, tabassum va kibr jilmayib, bemalol osmon chiqib, jimgina xonadan, iflos, baxtli, g'urur, jallod, mag'rur, erkin o'tib, asab ketdi, yo'qolib, issiz eshik, g'urur, orqa, asab, xotirjam ketdi, maxluq tashqariga, eshik yo'q bo'ldi, beparvo chiqib, tabassum, baxtli ketdi, eshik qorong'u, asab va qon hidli bu omborxonaning o'ti sovuq, zax muzlagan, iflos kafelli polida, o'lik kabi hushsiz bo'lib, xor, qon, ho'l, azob, muz, dahshat yotarkanman, alam, g'ubor, zax tushib, majruh polda, chang, qon, kafel yuz ezilib polida, faryod, majruh, dod, qon, alam, yer qulab yotarkanman, qon g'arib tushib, faryod, majruh, sovuq, azob, xor, xarob yer polda, hushsiz ezilib, xun yotarkanman. Men qalbim toza, jondan tushkun, miyam uzra, qattiq chuqur, asab qattiq, aniq, butun butkul shok, tushkunlik, tahlika, asab, karaxt, tushunib, ojiz, o'ksik, botqoq botib, yuz ezilib, umidsiz, karaxt, vayrona, miya shok, ruhiy tushib, aqldan singan, miya his vayrona.
Aqldan ado osmon tushib ado tamom asab buzilib vayrona singan edim butunlay ado sinib o'lgandek karaxt uzilib tamom bo'lgandek butun asab butun edim ado. Ilgari o'sha to'ydan avval yoshlik erkin irodasi beton kabi po'lat mustahkam erkin o'jar aqli raso yorug' fikr kuchli va katta maqsadlari porloq buyuk ezgu kasb oliy uzoq marra uzoq maqsadlari buyuk qattiq cho'qqi ezgu hayot sari doim dadil o'jar. Olg'a qanot umid qo'rqmas asab o'jar intiluvchi yugurgan asr hur qiz chaqmoq olg'a shijoat osmon hur parvoz kuch olg'a yuz inson qiz qat'iy mard dadil porloq intiluvchi aqlli qiz zamonaviy osmon erkin qiz. Kamila degan nom qizil diplom qiz shaxs uzoq o'lik asr ko'milib ajal abadiy o'lgan umid uzilgan osmon yer qon yopib ajal ko'z g'oyib murda tuproq singan tamom xotira vayron ajal botqoq bo'g'ilib abadiy jasad tuproqqa bo'lib go'r o'lgan umid ko'z edi. Ajal tamom bo'g'ilib uzilib o'lib bitgan xotira edi tuproqqa asr tamom ado o'lgan singan bitgan tugagan ado umid edi tuproq o'lgan. Uning botqoq eski qurbon qoldig'i shijoat jasorat inson umid jasad yorug' xotira qabr o'lik u asr uning kuch nur erkin shaxs nuri yorug' umidi o'rni ruh izi uning porloq u o'rni jasad shaxs vayron uning g'urur jasad uning bo'shlig'i jasad uning jasad o'rniga tuproq go'r nuri xotira o'rniga qabr vayron uning xotira qabr o'rniga jasad faryod o'rniga jasad bo'sh. Quturgan jallod er va uydan qutulmas o'lim va qora jallod o'q jazo alam azob qo'rquvdan muz tahlika azob dahshat it o'lim azob qo'rquvdan muz qon asab dahshat u ajal qo'rquvdan tahlika jazo asab azob tahlika dahshat qon qaltirayotgan titrab azob titroq qovrilib barg asab bargdek qoqib dir titrab barg bargdek barg dir asab titrayotgan qoqib asab dir qaltirayotgan barg asab qovrilib titrayotgan qaltirayotgan barg titrayotgan o'z yagona yosh shirin murg'ak joni va aziz qon jon o'z yosh o'z yagona umr shirin o'z murg'ak g'arib murg'ak onam ota qon joni umr o'z murg'ak joni qon jon qurbon aziz o'z yagona murg'ak aziz joni jon va himoyasiz nochor mushtipar aybsiz mard onam va zaif mehr farishta nochor ota qon mehribon aybsiz mushtipar ona uzoq aybsiz mushfiq ona farishta ota onam ota onasining g'arib onasining xotir onasining nochor ota onasining g'arib himoyasiz nochor onasining shafqatsiz o'lim u ofat yovuz tahdid jallod u yirtqich xavfsizligini asrab omon o'lim xavfsiz omon omon xavfsiz osmon tinch yashash tinchlik asrab tinch umid osmon omon joni xavfsizligini omon asrab tinch umid joni tinch asrash omon qutqarish jon yashash fido u fido qutqarib saqlash jon xavfsizlik himoya omon omon saqlash omon asrab himoya omon qutqarib fido jon saqlash qurbon himoya saqlash asrash yashash asrash qurbon fido asrash uchun qurbon fido xavfsizlik asrash fido fido uchun qurbon asrash fido fido himoya fido fido asrash u fido uchun fido faryod xor abgor hayot azob it umr yovuz qullikka qon dahshat u tahqir qul it xor u xor faryod azob xo'rlik umid u it hayot xor umr umr qul hayot qullikka azob faryod u qul hayot faryod umr xor hayot faryod u xo'rlik xor umr azob qul faryod umr azob qullikka xor umr qullikka rozi bo'lgan tan dahshat umid bo'yin majbur taslim qurbon dahshat umid yengilgan majbur tan bo'yin umid taslim faryod qurbon majbur bo'yin faryod taslim umid bo'yin taslim rozi yengilgan faryod dahshat qurbon faryod majbur taslim yengilgan faryod bo'lgan qurbon taslim yengilgan bo'lgan faryod qurbon bo'lgan bir yovuz dahshat o'lik it u xor u jonsiz xor arvoh bir arvoh o'lik xor jonsiz it u yovuz dahshat bir xor it u arvoh jonsiz dahshat u arvoh o'lik it xor u arvoh mavjudot hasharot u xor narsa maxluq hayvon xor mavjudot u hayvon xor u maxluq mavjudot hasharot u narsa hayvon u mavjudot narsa u xor hayvon narsa mavjudot narsa u mavjudot xor narsa qolgandi yashab xor faryod edi yashab dahshat faryod fosh edi yashab faryod xor qolgandi yashab dahshat edi yashab faryod xor qolgandi faryod dahshat qolgandi men o'ksik tushkun ko'z alam azob yoriq qon tomir aqlim xor yosh asab dahshat yosh miyahun fosh men o'ksik qon alam yosh asab dahshat aqlim xor tushkun yosh miyahun fosh men yosh qon yosh dahshat aqlim tushundimki xor dahshat fosh u qon aqlim dahshat fosh tushundimki xor u aqlim fosh u qon tushundimki dahshat fosh aqlim tushundimki u fosh tushundimki bu uydan bu qafas zindon dahshat bu uydan qafas zindon bu qafas dahshat uydan bu zindon uydan bu qafas dahshat uydan qocha qochib yashirin xor fosh qochib yashirin xor fosh qocha qochib yashirin fosh qocha xor qochib fosh xor qocha fosh qocha shunchaki oson xor dahshat oson shunchaki dahshat oson shunchaki eshikni ochiq yorug' eshikni ochiq yorug' eshikni ochib fosh ochiq yorug' ochib fosh yorug' ochib chiqib qochib erkin yorug' chiqib erkin yorug' chiqib ketish gumdon xor fosh ketish gumdon xor fosh ketish bilan fosh dahshat ochiq bilan fosh dahshat ochiq bilan bo'lmaydi aslo dahshat fosh bo'lmaydi aslo dahshat bo'lmaydi
Ular iskirt yirtqich xoin jallod dushman xoin iskirt jallod dushman ular yirtqich xoin jallod ular meni faqir xor qurbon faryod meni faqir xor meni va ochiq fosh dahshat va yaqinlarimni aziz qon faryod aziz qon yaqinlarimni aziz qon yaqinlarimni tinch xotirjam yorug' tinch qo'yishmaydi dahshat aslo fosh qo'yishmaydi aslo dahshat qo'yishmaydi. Men faqir xor qurbon faryod men faqir xor men labimdagi qon iflos dahshat labimdagi qon iflos labimdagi qonni iflos dahshat qonni iflos dahshat qonni artdim tozalab fosh artdim. Oyni ochiq fosh yorug' oyni parchalarda siniq dahshat fosh parchalarda siniq dahshat parchalarda oz iflos dahshat fosh oz iflos dahshat oz aksimga yuz dahshat fosh aksimga yuz dahshat aksimga qaradim fosh dahshat ochiq qaradim fosh dahshat qaradim. Ko'zlarim ostidagi qo'rquv va umidsizlik o'rnida hozircha zaif. Ammo yashash uchun kurashga undaydigan kichik bir nafrat uchquni paydo bo'la boshlagan edi. 2 qism tugadi. O'zbekka turmushga chiqqan kunimdan boshlab hayotim dolzarbga aylandi. 3 qism tillo zanjirli kafas va yashirin rejalar. Amborxonaning sovuq polida yotib o'tkazgan o'sha mudish daqiqalardan so'ng ichimdagi qandaydir muhim bir rishta uzilganini his qildim. Tong otdi. Yuzim og'riqdan zirqirab sanchilardi. Ko'zgu qarshisiga kelib, o'z aksimni ko'rganimda cho'chib tushdim. Pastki labim yorilib shishib ketgan. Ijagimning chetida esa ko'kshiz is paydo bo'lgan edi. Qaltirayotgan qo'llarim bilan tonal krem va opa kutisini oldim. O'z yuzimdagi zo'ravonlik izlarini bo'yoqlar ostiga yashirishga urinarkanman. Bu shunchaki ko'karishni yashirish emas, balki mening butun fojiamni dunyodan yashirish operatsiyasi ekanligini anglardim. Oshha men uydan emas, Goristondan chiqqan arvohdek hovliga chiqdim. Sharofat xolaning darsi. Hovlida Sharofat xola har doimgidek og'zining taxti chorpoyada o'tirardi. Malika va Nodira ovsinlarim hovli yuzini yuvib, nonushta tayyorlash bilan band edilar. Men qadamlarimni sanab sekin qaynonamning oldiga keldim va salom berdim. U choy to'la piyolasini labiga olib borarkan o'tkir va shafqatsiz nigohlarini yuzimga qadadi. Garchi bo'yoq surtgan bo'lsam-da, uning ko'zlaridan hech narsani yashirib bormasdi. U nima bo'lganini juda yaxshi bilardi. Bunga shubha yo'q edi. Yuzingga nima qildi? deb so'radi u sovuq va istehzoli ohangda. Kechasi qorong'ida eshikka urib oldim dedim ko'zlarimni olib qochib. Sharofat xola miyda kulib qo'ydi. Eshikka deysanmi? Himni yaxshilab eshitib ol. Kelin. Erining chizgan chizigidan chiqqan tilini tegmagan ayolning peshonasi doim eshikka uriladi. Farhod juda bosiq sabrli yigit. Boshqa birov bo'lganida sening orishcha qiliqlaring uchun allaqachon uyingga haydab solgan bo'lardi. Xudoga shukr qilki, o'g'lim seni tarbiya qilyapti. Bizning oilada erning gapi qonun. Yana bir marta uni jahlini chiqarsang mendan olib kelaman. Bu so'zlar yuzimga tortilgan ikkinchi tarsakib bo'ldi. Bu xonadonda zo'ravonlik jinoyat emas, balki tarbiya hisoblanarkan. Onalar o'z o'g'illarining yovuzligini oqlab, kelinlarini quldek ezishni normal holat deb bilishardi. Ovsinlarim esa yerga qarab hech narsa eshitmagandek ishlarini davom ettirishardi. Qotilning ko'z yoshlari va tilla bo'yinbok. Kechqurun Farhod ishdan qaytdi. Uning yuzida kechagi yirtqichlikning asari ham yo'q, aksincha qo'lida katta gulasta va qizil baxmal qutcha bor edi. U xonamizga kirgach eshikni qulfladi. Men qo'rquvdan karavot burchagiga qisib oldim. Ammo u menga yaqinlashib tizalandi. Uning ko'zlarida sun'iy pushaymonlik yoshlari yiltirardi. Kamila jinnivoyim mening. Meni kechir dedi u qo'llarimni ushlab olib. Kecha nima jin urdi meni? Bilmayman, ishda asablarim tarang edi. Sen ham ustma-ust o'zingni oqlashga harakat qilding. Sen o'zing meni shunga majbur qilding azizam. Axir bilasan-ku men seni qanday telbalarchi sevaman. Qani menga qara, u shunday deb baxmal qutchani ochdi. Uning ichida juda og'ir va qimmatbaho olim toshlar bilan bezatilgan tilla zanjir yaltirab turardi. U zanjirni olib bo'ynimga taqib qo'ydi. Bu senga meni kechirganing belgisi sifatida. Biz endi urushmaymiz, xo'pmi? Faqat sen aytganimni qilsang, hammasi yaxshi bo'ladi, deb yuzimdan bo'ynimdan opa boshladi. Oxa lahzada bo'ynimdagi tilla zanjir menga qimmatbaho taqinchoq emas, balki itning bo'yin bo'gi qulning kishanidek tuyuldi.
Uning issiq nafasdan, soxta mehribonligidan vujudim jimirlab, ko'nglim aynib ketdi. Ammo men indamadim. Men psixologiyada bu holat zo'ravonlik halqasi chitli of abusi deb atalishini o'qigan edim. Zo'ravon avval uradi. Keyin og'zini jabrlanuvchi qilib ko'rsatib, aybni senga tonkaydi va qimmatbaho sovg'alar bilan sotib olishga urinadi. Men omon qolishim uchun aktrisa kerakligini tushundim. Xo'p, Farhod, men boshqa unday qilmayman. Kechirdim, dedim yolg'on tabassum qilib. Uning yuzida qoniqish paydo bo'ldi. Malikaning pichirlagan siri oradan bir necha kun o'tdi. Men hovlidagi tartibga xuddi itoatkorak moslashib borardim. Bir kuni tunda hamma uxlaganda chanqab oshxonaga suv ichgani chiqdim. Oshxonada chiroq xira yonib turar. U yerda katta ovsinim Malika qandaydir dorilarni ichib o'tirgan ekan. Uning ko'zlari qizarib ketgan, yig'lagani shundoq ko'rinib turardi. Meni ko'rib ucha ochib tushdi va dorilarni tezda xalatining cho'ntagiga yashirdi. Men unga indamaygina bir stakan suv uzatdim. "Rahmat, Kamila", dedi u pichirlab suvni icharkan. Biz bir muddat jim qoldik. Keyin u atrofga alanglab menga yaqinlashdi. "Yuzingdagi ko'karish, uni eshikka urib olmaganingni hamma biladi." "Kamila", dedi u qaltiragan ovozda. Men yutinib qo'ydim, qanday javob berishni bilmadim. Ammo Malika sozda davom etdi. "Senga bir maslahat beraman. Bu uydan qochishga urinma. Ularning qoidalari bilan oyna itoat et. Farhodning sendan oldin ham bir unashtirilgani bor edi. Yaxshi oilaning yosh va go'zal qizi edi. Ular unashtirilgach, qiz Farhodning ruxsatsiz dugonalari bilan tugilgan kunga borgan. Oxa kechasi Farhod uni mashinaga bosib olib ketib, shunday do'poslaganki, qiz reanimatsiyaga tushib qolgan. Mening nafasim ichimga tushib ketdi. Yuragim muzlab qoldi. Nima? Qanday qilib? Nega uni qamashmagan? Deb pichirladim men. Qamash Malika achchiq va istehzoli kuldi. Bu oilaning puli va tanish-bilishlari hamma narsani hal qiladi. Qizning oilasiga shunchalik ko'p pul berishdi va shunday qirqitishdiki, ular arizalarni qaytarib olishdi va shahardan qochib ketishdi. Farhod esa oqtanoq suvdan tiniq bo'lib chiqdi. Shuning uchun senga aytyapman, Kamila. Ota-onangga aytishga urinma. Ular seni ota-onang bilan birga yo'q qilishdan ham toymaydilar. Bu xonadonga kirgan kelin faqat tobutda chiqadi. Meni qaragin, men ham bir paytlar sendek orzulari bor qiz edim. Endi esa asablarni tinchlantiruvchi dorilarsiz bir kun ham yashay olmayman. Malika o'rnidan turib xonadan chiqib ketdi. Men esa oshxonaning sovuq kafelida yuzimni qo'llarim bilan yopgancha dahshat ichida qotib qolgan edim. Demak, mening erim nafaqat zo'ravon, balki psixopat qotil ham ekan. Men shunchaki tuzoqqa tushmagan edim. Men maxluqning iniga tushib qolgandim. Varis dardi va xavfli tashrif. 3 oy o'tdi. Sharofat xolaning fe'l-atvori kundan kunga yomonlashib borardi. Endi uning nishoni mening homilador emasligimga qaratildi. "Qo'y, nega sening bo'yingda bo'lmayapti? Ofsinlaring kelgandan keyin bir oy o'tmay homilador bo'lishgan edi. Yoki orislarning oziq-ovqatini yeb bepusht bo'lib qolganmisan? Ertaga o'zimning tanish shifokorimga olib boraman. Seni tekshiramiz", deb baqirdi u bir kuni kechki ovqat paytida. Mening ichimdan zil ketdi. Haqiqat shunda ediki, men Farhoddan farzand ko'rishni olgudek xohlamasdim. Bu maxluqdan bola dunyoga keltirish o'z farzandimni dozoq azobiga mahkum etish bilan barobar edi. Shuning uchun ham nikohimizning dastlabki haftalaridayoq men o'zimning aptechkamdan kontratseptiv homilaga qarshi dorilarni yashirincha qabul qilib kelardim. Ularni eski vitamin qutisiga joylab qo'ygandim. Hech kim shubhalanmasdi. Ertasi kuni qaynonam meni xususiy klinikaga o'zining eski tanishib ginekolog ayolning huzuriga olib bordi. Shifokor meni tekshirayotganda qaynonam eshik oldida poylab turardi. Men shifokorga yalinu ko'zlar bilan qaradim. "Iltimos, unga hammasi joyida ekanligini, shunchaki stress tufayli vaqt kerakligini ayting", deb yalinib pichirladim men. Shifokor ayol sovuqqonlik bilan menga qarab, "Men qaynonangizga yolg'on gapira olmayman. Ammo apparat rostdan ham hech qanday muammo ko'rsatmayapti. Hammasi sog'lom, ehtimol haqiqatan ham asabiylashdandir", dedi. U qaynonamga chiqib, kelinning sog'ligi joyida, faqat biroz asablari charchagan, dam olish kerak, deb tushuntirdi.
Sharofat xola norozi tongillab meni uyga sudrab ketdi. Ammo men bilardimki dori ichayotganimni bilib qolishi meni tiriklay ko'mib yuborishadi. Yangi maqsad erkinlik kaliti. Oxir kechasi oz xonamda yolg'iz o'tirarkanman. Miyamda aniq va tiniq bir reja pishib yetila boshladi. Yig'lashdan, o'zimga achinishdan foyda yo'q edi. Agar men bu yerda qolsam, yo olaman, yo Malika Ofsinim kabi jinni bo'laman. Men qochishim kerak edi. Ammo buning uchun menga ikkita narsa zarur edi. Pul va eng asosiysi pasportim. To'yimizdan keyingi birinchi haftadayoq Farhod uy daftariga ro'yxatga, propiska qo'yish bahonasida pasportimni olib qo'ygan va boshqa qaytarib bermagan edi. Pasportsiz men na sotib ola olardim, na davlat idoralariga murojaat qila olardim. Farhod o'zining barcha muhim hujjatlarini va pullarini uydagi kichik kutubxona xonasida joylashgan temir seyfda saqlar edi. Oxir seyfning kodi va kaliti faqat uning o'zida bo'lardi. Kutubxona xonasiga kirish barcha uchun qat'iyan man etilgandi. U xonani har doim qulflab yurardi. Men chuqur nafas oldim. Ko'zlarim darchadan tushayotgan oy nuriga tikildi. Menda endi yangi maqsad bor edi. Qanday bo'lmasin men o'sha seyfning kodini bilib olishim, pasportimni o'g'irlashim va bu do'zaxdan abadiy g'oyib bo'lishim kerak edi. Buning uchun men yanada aqlli, yanada ayyor va yanada itoatkor rolini o'ynashim talab etilardi. Yashash uchun kurash endi boshlangan edi. 3 qism tugadi. O'zbekka turmushga chiqqan kunimdan boshlab hayotim dolga aylandi. 4 qism qalbaki itoat va seyfdagi dahshatli sir. Oxir tunda ko'zimga zarracha ham uyqu kelmadi. Miyamda faqat birgina maqsad pasportimni qaytarib olish va bu la'nati uydan uzoqlarga butunlay g'oyib rejasi aylanardi. Ammo men juda yaxshi tushunardim. Agar qo'yishim amalga oshmasa yoki Farhod shubhalanib qolsa, meni shunchaki urib qo'ya qolmaydi. U meni oldirishi yoki Malikadan ham battar ruhiy xasga aylantirib qo'yishi aniq edi. Shuning uchun men uning yovuzlikka to'la psixologiyasini o'ziga qarshi ishlatishga qaror qildim. Men endi ojiz qurbon emas, balki o'z qotilining uyida uning ishonchiga kirib borayotgan josusga aylanishim kerak edi. Aktrisalik san'ati mukammal kelin niqobi. Ertasi kundan boshlab mening xatti-harakatlarim butunlay o'zgardi. Men o'zimning qaysarligimni, yuzimdagi norozilik ifodalarini va erkinlikka bo'lgan tashnaligimni ichishimga yuragimning eng tubiga ko'mib tashladim. Tong sahardan soat 4:30da ofsinlarimdan ham oldin hovliga chiqib surishni boshladim. Qaynonam Sharofat xola uyg'onganida uning choyi va yangi yopilgan issiq noni chorpoyada tayyor turardi. Men unga tabassum bilan itoatkor ohangda: "Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Yana qanday xizmatingiz bor?" deb muloyim gapiradigan bo'ldim. Boshida Sharofat xola bu o'zgarishdan shubhalandi. U ko'zlarini qisib menga sovuq qaradi va im kaltak o'z ta'sirini o'tkazibdi-da. "Sening bu yovvoyi fe'lingni faqat o'g'limning qattiq qo'li to'g'rilay olardi o'zi" deb tongillab qo'ydi. Farhod ham bo'z o'zgarish indan sarmast edi. U mening ruhiyatimni butunlay sindirdim. Irodasini yanchib tashladim deb ishonardi. Kechqurunlari ishdan kelganda men uni tabassum bilan kutib olar, oyoq kiyimlarini artib, og'zi yaxshi ko'yadigan ovqatlarni oldiga qo'yardim. U anda yaslanib yotarkan, men uning oyoqlarini uqalab qo'yishgacha borardim. Mening ichishimdan unga nisbatan shunday kuchli nafrat va jirkanish qaynardiki, ko'nglim aynaydigan darajaga kelardim. Ammo yuzimda faqat sadoqatli Rafiqaning mayin kulgusi bo'lardi. "Kamila, sen nihoyat aqlingni yigib olganingdan xursandman", dedi u bir kuni sochimni silab. "Ko'rdingmi, oila shunday bo'ladi. Erkak hojay ayol uning soyasi. Agar shunday davom etsang, senga o'zing xohlagan qimmatbaho mashinani olib beraman." Men uning ko'zlariga qarab soxta mehr bilan: "Menga mashinaning keragi yo'q, Farhod. Menga faqat sizning yoningizda bo'lish sizni xursand qilish kifoya", dedim. Bu so'zlar tomog'imdan pichoqdek kesib chiqsa-da, uning egoni shu qadar qondirdiki, u menga bo'lgan nazoratini biroz boshlashtira boshladi. Meni bu uyda to'liq bo'ysirilgan deb o'ylay boshlashdi. Aynan mana shu menga kerak edi. Raqamlar, odatlar va yashirin kuzatuv. Farhodning kutubxona xonasiga kirish eshigi og'ir eman daraxtidan yasalgan va har doim qulfloqliq turardi. Kalit faqat uning shimining onchontagida. Boshqa kalitlardan ajratilgan kichik temir halqada bo'lardi.
Seyfning kodi esa 6 xonali raqam ekanligini bir kuni eshik qiyalikdan qarab turib tasodifan ko'rib qolgandim. Har kecha uxlagandan keyin men uning kiyimlarini tozalash bahonasida cho'ntaklarni o'rganardim. Kalit qanday shaklda ekanligi, qulf qanday ishlashini yodlab oldim. Asosiy muammo kod edi. 6 xonali raqam nima bo'lishi mumkin? Narsissistik oziga bino qo'ygan insonlar odatda seyfotlariga, o'zlariga eng muhim bo'lgan raqamlarni qo'yishadi. Uning tugilgan kuni bizning to'y kunimiz yoki nima? Men uning xarakterini tahlil qila boshladim. Farhod hammadan ko'ra kimni ko'proq yaxshi ko'radi va kimdan qoqadi? Albatta onasidan. U onasi Sharofat xolaga xuddi ma'budaday munosabatda bo'lardi. Onasining tugilgan yili va o'zining tugilgan yili balki shudir. Bu faqat taxmin edi, lekin boshqa iloj yo'q edi. Mastlik va oltin fursat ko'z oylarining oxiri edi. Oxir kuni Farhod biznes hamkorlari bilan qandaydir katta shartnomani yutib olganini nishonlab, uyga juda kech va qattiq mast holatda qaytdi. U odatda ko'p ichmasdi, lekin o'sha kuni oyoqda arang turardi. U guldirab gapirar. Yuzidan qimmatbaho viski va tamaki hidi anqib turardi. Men uni avaylab yechintirdim, karavotga yotqazdim. U bir necha daqiqa ichida xurrak tortib, qattiq uyquga ketdi. Xonada faqat uning og'ir nafas olishi eshitilardi. Men devordagi soatga qaradim. Tungi soat butun hovli qop-qorong'i. Hamma chuqur uyquda, yuragim qafasiga sigmay urishni boshladi. Bu o'sha men kutgan oltin fursat edi. Agar hozir qilmasam, boshqa hech qachon bunday imkoniyat bormaydi. Men oyoq ichida yurib, uning yerda yotgan ishimni yoniga keldim. Qonlarim qaltirab, cho'ntagiga qo'l suqdim. Muzdek temir kalitmoqlarimga tegdi. Ehtiyotkorlik bilan kalitni oldim. Metalning har bir jaranglashi qulog'imga xuddi momo qaldiroqdek eshitilardi. Farhod to'satdan tolganib o'ng tomoniga aktarildi. Nafasimni ichimga yutib qotib qoldim. U chuqur xo'rsinib yana uyquda davom etdi. Men xonadan sekin chiqib, koridor bo'ylab kutubxona eshigi tomon yo'l oldim. Qorong'i yo'lakda har bir qadamimda poldagi taxtalar kechirilasligi uchun devorga suyanib yurardim. Nihoyat kutubxona eshigi oldiga keldim. Kalitni qulfga tiqdim. U xirillab ammo oson aylandi. Chiq etgan ovoz eshitildi. Eshikni sekin itardim va ichkariga kirdim. Seyf ichidagi dahshatli sirlar. Xonadim qalin kitoblar va qimmatbaho sigaralar hidi ufurib turardi. Men eshikni ichkaridan qulflab telefonimning chirog'ini yoqdim. Katta ish stoli orqasidagi devorda og'ir kartina ortiga yashiringan temir seyfni topdim. Seyfning raqamli paneli sovuq yashil rangda yonib turardi. Endi eng qiyin qism kod. Agar 3 marta noto'g'ri tersam, u bloklanib qoladi va ovozli signal ishga tushib butun uyni uyga otib yuboradi. Birinchi urinish. Farhodning tugilgan sanasi 1-2-5-8-8-2 may 1988 yil. Raqamlarni terdim va enter tugmasini bosdim. Ekrandagi yozuv error xato. Qizil chiroq yondi. Muzdek ter peshonamdan oqib tushdi. Yuragim shu qadar tez urardiki, quloqlarim bitib qola yozdi. Ikkinchi urinish. Mening tugilgan sanam yoki to'yimiz. Yo'q, Farhoddek xudbin odam mening sanalarimni qo'ymaydi. U onasiga bog'langan psixopat. Sharofat xolaning tugilgan yili 1962, Farhodning tugilgan yili 1988, ikkalasini birlashtirdim. 621-1988 qaltirayotgan barmoqlarim bilan raqamlarni terdim. Enterni bosdim. Ekran bir necha soniya oylanib turdi va birdan open ochiq degan yozuv bilan yashil chiroq yondi. Seyfning og'ir tigasishi shiq etib ochildi. Xursandchilikdan yiglab yubora yozdim. Seyf ichini yoritib qaradim. U yerda bir nechta $100 kupyuralar, qandaydir yer va biznes hujjatlari bor edi. Pastki javonda esa qizil jild turardi. O'sha jildni ochib ichidan og'zimning qizil pasportimni ko'rdim. Pasportimni bagrimga bosdim. Bu mening erkinligim, meningotim kaliti edi. Men kerakli miqdorda qochish, yashirinish va O'zbekistondan chiqib ketish uchun yetadigan qariyb 3000 atrofidagi pulni oldim. Ko'p olish xavfli edi. Tezda sezib qolardi. Biroq pasportimning tagida turgan qora rangli yana bir papka diqqatimni tortdi.
Unda shaxsiy degan yozuv bor edi. Nimadir meni o'sha papkani ochishga undadi. Papkani ochib ichidagi rasmlar va hujjatlarni ko'rganimda qon tomirimda muzlab qoldi. U yerda taxminan 20 yoshlardagi juda go'zal qizning rasmlari bor edi. Ammo rasmlarning keyingilarida qizning yuzi tanib bo'lmas darajada shishib ketgan, ko'zlari qonga to'lgan, reanimatsiya karavotida yotgan holati aks etgan edi. Bu Malikov sinim aytgan o'sha Farhodning sobiq unashtirilgani edi. Rasmlar ostida esa tibbiy xulosalar va politsiyaning yopilgan jinoiy ishi haqidagi qaror nusxasi turardi. Qarorda jabrlanuvchi baxtsiz hodisa tufayli zinadan yiqilib shu holatga tushgan deb yozilgandi. Bundan tashqari bir nechta kvetsiyalar, qizning oilasiga qochib ketishlari va sukut saqlashlari uchun to'langan yirik miqdordagi pullarning tasdiqnomasi bor edi. Men Farhodning qanchalik yovuz inson qiyofasidagi yirtqich ekanligiga hujjatli isbot topgan edim. U qotil edi. Puli bilan qonunni ham sotib olgan shayton edi. Qora papkadagi bir nechta rasmlarni va tibbiy xulosaning bitta nusxasini tezda olib ishtonimning ichiga yashirdim. Bu hujjatlar kelajakda politsiyaga borishga majbur bo'lsam, o'zimni himoya qilish uchun yagona isbotim bo'lishi mumkin edi. Men seyfni sekin yopdim. Qulf yana o'z holiga qaytdi. Xonadan chiqib eshikni qulfladim. Xonamizga qaytib kirganimda Farhod hali ham xurrak otib yotardi. Men kalitni sekinlik bilan uning cho'ntagiga qaytarib soldim. Pasportim, pullar va dahshatli rasmlarni o'zimning qishki etigimning tagligini qochirib, o'sha yerdagi boshliqqa yashirdim. Men uddaladim. Ertaga Farhod ishga ketgach, bozorga tushish bahonasida uydan chiqaman va to'g'ri aeroportga yo'l olaman deb o'yladim. Yuragimda yorug' bir umid yondi. Menga qolsa hoziroq uydan qochib chiqib ketardim. Ammo tungi soatda mahallada harakatlanish shubha uyg'otardi. Aeroportgacha taksi topish ham muammo edi. Men tong otishini kutishga qaror qildim. Bu mening katta xatom ekanligini bilmasdim. Tongi qiyomat fosh bo'lgan sir. Ertalab odatdagidek soatda uyg'ondim. Yuragim hayajondan hapqirib turardi. Bugun mening oxirgi kunim. O'zimni bozor bosib, hovlini suv, nushta tayyorladim. Hammasi reja boy ketayotgan edi. Soat 7:30larda Farhod uyg'ondi. Uning boshi og'riyotgani yuzidan ko'rinib turardi. U guldirab dushga kirib ketdi. Men xonaga kirib, kiyimlarini tayyorlash va oxirgi marta narsalarimni ko'zdan kechirish uchun kirdim. Xonaga kirganimda esa miyamga kimdir bolga bilan urgandek bo'ldi. Nafasim to'xtab qoldi. Xonaning o'rtasida Sharofat xola qotib turardi. Uning qo'lida men eski vitaminchi qutisiga yashirgan har kuni ichib yuradigan homiladorlikka qarshi kontratseptiv dorilarimning plastinkasi bor edi. Plastinkaning yarmidan kopib boshlagan dorining haqiqiy nomi Yarina degan yozuv shundoq ko'zga tashlanib turardi. U xonamni tozalayotib yoki ataylab tikitkilab bu dorini topib olgan edi. Uning yuzi gazabdan oqarib ketgan, ko'zlari qinidan chiqdek bo'lib menga qarab turardi. Bu nima deb baqirdi u. Ovozi butun hovlini titratgek jaranglab. Sen o'g'limning urugini quritmoqchi bo'ldingmi? Bizdan yashirincha bola bo'lmasligi uchun dori ichib yuribsanmi, oqpadar? Uning baqirligiga dushdan Farhod yugurib chiqdi. Uning belida sochiq yuzidan suv tomchilari oqib turardi. "Oy, nima bo'ldi? Nega baqiryapsiz?" dedi u xavotirlanib. Sharofat xola qo'lidagi dori plastinkasini Farhodning yuziga qarab otdi. "Ko'rdingmi bu oris jalabning nima qilib yurganini? Senga dori ichib farzand ko'rmaslik uchun hiya ishlatib yuribdi. U bizning urugimizni yo'q qilmoqchi. Men senga aytgandim, bu iflosdan bizga kelin chiqmaydi deb." Farhod yerdagi dori plastinkasini oldi. Uning yozuvini o'qidi. Uning yuzidagi ifoda asta-sekin tushunmovchilikdan mutlaq vahshiyona shaytoniy gazabga aylanib borardi. Uning ko'z qorachiqlari kengayib, yuz muskullari uchib ketdi. U qo'lidagi dorini gijimlab tashladida menga qarab asta-sekin yaqinlasha boshladi. O'sha lahzada men olim farishtasining yuzini ko'rgandek bo'ldim. Qochishga urindim. Ammo u chaqmoqdek tezlikda menga yetib keldi va sochlarimdan shunday qattiq changalladiki, men qattiq chinkirib yubordim. Mening ozodlik rejam qulagan, jismoniy dayizligim tugagan va uydagi eng katta to'fon boshlangan edi. To'rt qism tugadi.
Ozbekka turmushga chiqqan kunimdan boshlab hayotim dolzarbga aylandi. 5 qism jahannam tubida va hayotam jangi. Farhodning barmoqlari sochlarimga shunday qattiq changallangandiki, bosh terim uzilib ketgudek og'irdi. U meni xonaning o'rtasiga, gilam ustiga shiddat bilan sudrab keldi. Men muvozanatni yo'qotib, yuztuban yiqildim. Hali og'zimni anglab ulgurmasimdan uning og'ir oyog'i qornimga shunday kuch bilan zarba berdiki, nafasim ichimga tushib ketdi. Havo yetishmay pola baliqdek tirchilab qoldim. Vahshiylik va karkorona nafrat. Sen mening naslimni quritmoqchi bo'ldingmi, ifloschalab, deb o'kirdi Farhod. Uning ovozi odamnikiga emas, oz oljasini parchalayotgan ikkichnikiga o'xshardi. Men senga odamdek muomala qilsam, sen ortimdan pichoq uryapsanmi? U meni yerda yotgan holimda yana tepmoqchi bo'ldi. Ammo men instinktiv ravishda qo'llarim bilan boshimni va qornimni tosib, homila holatida bujmayib oldim. O'sha paytda ostonada turgan qaynonam Sharofat xolaning so'zlari vaziyatni yanada olovlantirdi. U yaxshilab ur bu oqpadarni. Xotiningni o'z o'rniga o'tkazib qo'y o'g'lim, bular shunday yuz bersang boshingga chiqadi. U sening erkakligingda mening oilamni yerga urdi. Tittigini chiqarib tashla, deb qichqirardi u. Yuzlarida g'alaba va shafqatsizlik ifodasi bilan. Farhod meni sochimdan tortib tizalashga majbur qildi. Uning ko'zlari qonga to'lgan edi. Kutilmaganda u yuzimga shunday qattiq musht tushirdiki, qulog'im ostida nimanidir qirs etib singan ovozi eshitildi. Burnimdan tirab qon ketdi. Issiq va sho'r qon lablarimni, yaklarimni yuvib, oq ko'ylagimning yoqasiga tomchiy boshladi. Og'riq shu qadar kuchli ediki, ko'z oldim qorong'ilashib, hushimni yo'qotib boshladim. Lekin u to'xtamadi. U meni devorga qarab uloqtirdi. Boshim qattiq ganch devorga urilib yerga quladim. Men seni shu uyda chiritaman. Sen mendan qochib qutulaman deb o'ylaganmiding? Sen mening mulkimsan, deb baqirardi u ustimda turib. U yerdan dori plastinkasini olib yuzimga otdi. Buni ichishni senga kim o'rgatdi? Qaysi o'ynashing bilan kelishgansan? Uning har bir so'zi aqlga sigmaydigan darajada mantiqsiz va iflos edi. U meni nafaqat xiyonatda, balki qandaydir mavjud bo'lmagan o'ynashlar bilan tilbik tiriktirganlikda ayblay boshladi. Narsistik psixopatlar o'zlarini jabrlanuvchi qilib ko'rsatish uchun har qanday absurd bahonani o'ylab topishga qodir ekanligini o'shanda oshkozim bilan ko'rdim. Oshxona tomondidan qaltiragancha o'rtancha ovsinim Nodira va katta ovsinim Malika qarab turishardi. Ularning ko'zlarida qo'rquv va vahimi bor edi. Lekin hech biri meni himoya qilish uchun bir qadam ham oldinga siljimadi. Chunki ular juda yaxshi bilishardi. Aralashgan odam keyingi qurbonga aylanadi. Oyi olib qoladi, yetar endi, deb pichirliladi. Malika qaltirab qaynonasiga qarab, "Ochiring ovozingni", deb oshqirdi Sharofat xola. "Olsang itdak ko'mib yuboramiz. Hech kim so'rab ham kelmaydi. Bunga dars bo'lsin." Farhodan toyib nafasini rostlash uchun to'xtadi. Uning qo'llari mening qonimga belangan edi. U menga jirkanib qarab, "Buni yer to'laga olib tushinglar. 2 kun suvni ovqat beringlar. Qorong'ida o'tirib aqlini yigib olsin", deb buyruq berdi. Farhod xonadan chiqib ketgach, Sharofat xola 2 xizmatkorni chaqirtirib meni sudrab tashqariga olib chiqishni buyurdi. Men hushsiz holatda edim. Faqat butun tanam uzluksiz yonib og'riyotganini his qilardim. Meni zax sovuq va qop-qorong'i yer to'laga sudrab tushdi va sovuq beton polga uloqtirishdi. Og'ir temir eshik katta sharaqlash bilan yopildi va qulflandan men mutlaq zulmatda hayot va olim oraligida qoldim. Zulmatdagi isyon va yagona umid. Qancha vaqt o'tganini bilmayman. Balki bir necha soat, balki bir kun. Yer to'laning sovuq havosi suyaklarimgacha o'tib ketgandi. Men ko'zlarimni ochdim. Atrof tasavvur qilibdigan darajada qorong'i edi. Burnim atrofida qotib qolgan qon, yuzim esishib, tanib bo'lmas holatga kelganini qonlarim bilan paypaslab his qildim. Har bir nafas olganimda kakragim zirkirab o'girdi. Shekinli qovurgalarimdan biri singan yoki qattiq lat yegan edi. Bir burchakda kalamishlarning tiralgan ovozi eshitilardi. Men sovuq kafelga yuzimni bosib yiglay boshladim. Bu ovozsiz, unsiz qalb tubidan chiqayotgan Farhod edi. Nega? Nega men? Axir men hammaga yaxshilik istardim-ku.
degan oylar miyamni kemirardi. Ota-onamning mehribon yuzlari ko'z oldimdan o'tdi. Onamning meni erkalamga, otamning faxr bilan menga qarashi, agar ular meni hozir shu ahvolda zax yer tolada kalamishlar orasida yotganimni ko'rishganda nima bo'lardi? Dadangiz infarkt bo'lardi, onangiz esdan ogib qolardi. Aynan ota-onamning qiyofasi miyamda chaqmoqdek yondi. Men ololmayman. Agar olsam, bu qotillar mening olimimni qandaydir baxtsiz hodisa qilib yopib yuborishadi. Xuddi Farhodning oldinga unashtirilgan qiziga qilishgani kabi. Inson ruhi shunday bir yengilmas va asrorli qudratga egaki, eng qop-qorong'u va umidsiz zindonning eng chuqur tubida ham qachonki ajal va o'lim uning yuziga o'zining sovuq va sassiq nafasini ufurganida, aynan o'sha mudhish on taslim bo'lib o'limga bo'yin egish o'rniga uning ichida haqiqiy va shafqatsiz isyon olovi portlab yonib ketarkan. Men o'sha zax, sovuq va qon isi, o'lim isi anqib turgan. Tunda kalamushlar bemalol yugurib yuradigan mudhish yerto'laning beton polida. Singan qovurg'alarim og'rig'idan har nafas olganimda ingrab qon yutib yotarkanman. Qattiq sanchilayotgan miyamda bitta aniq, qat'iy va chekinmas qaror to'liq pishib yetildi. Men bu yerda itdek o'lib ketmayman. Bu qonxo'r jallodlarning va yalmog'iz qaynonaning oyog'i ostida o'z aziz jonimni hech qachon taslim qilmayman. Men o'z ota-onamning mehribon yuzlarini, nurli ko'zlarini qanday bo'lmasin yana bir bor ko'rishim shart. Va bu maxluqning asl basharasini butun dunyoga ko'rsataman deb qasam ichdim qorong'ulikda. Qancha yotganim, vaqt qanday o'tgani umuman noma'lum edi. Zulumot ichida asrlar o'tgandek tuyuldi. To'satdan tungi soat balki 3lar yoxud 4lar chamasi. Tepadagi og'ir beton zinalardan Farhodning vahimali va og'ir qadamlari emas, balki juda yengil, sharpasiz, xuddi sharpa kabi ohista qadam tovushlari sekin eshitila boshladi. Temir eshikning katta va zanglagan qulfi asabni egovlab ohista shiqirladi va og'ir eshik qiya ochilib, yorug'likning o'ta ingichka, ammo ko'zimni qamashtiradigan nuri qorong'u xonaga tushdi. Ostonada qaltirab, butun vujudi bilan titrab, qo'lida kichkina zaif fonar va bir shisha muzdek suv ko'tarib, o'sha katta ovsinim, doim hamma narsaga bo'yin egib yuradigan Malika opa jimgina turardi. Kamila, singiljonim, tirikmisan, aylanayin, deb pichirladi u ko'z yoshlari yuzini yuvib yerga engasharkan. Men uning qaltirayotgan, sovuq qo'llaridan suvli shishani tortib olib, yorilgan va qotib qolgan qonli lablarimni achitib kuydirib yuborayotganiga ham qaramay, go'yoki hayot suvini ichayotgandek shosha-pisha qultumlab yutdim. Suv mening qaqragan tomog'imni kuydirib o'tib, butun tanamga biroz bo'lsa-da jon kirgizdi. Malika opa shoshqaloqlik bilan xalatining qo'ynidan nimadir og'ir narsani chiqarib menga titrab tutqazdi. Bu sening o'sha qishki etiging tagiga yashirib qo'ygan qizil pasporting. Yig'gan pullaring va o'sha mudhish sirlar yashiringan qora papkadagi qonli rasmlar. Qaynonam Sharofat xola tushdan keyin jahl bilan xonangni ostin-ustun qilib titib, senga tegishli hamma narsalarni, kiyimlaringni hovlida olib yoqib kuydirib yuborishni aynan menga va Nodiraga qat'iy buyruq bergandi. Men o'sha etigingni yoqayotganimda og'ir tuyulganidan shubhalanib, uni yirtib ichidagi bu hujjatlarni olovdan o'g'rincha asrab qoldim. Chunki men o'zim u bechora qizga, Farhodning oldinga unashtirilgan qallig'iga asli nima bo'lganini, u qanday qiynoqqa solinganini juda yaxshi bilardim. Men sening ham xuddi u kabi majruh bo'lib o'lib ketishingni aslo xohlamayman, singlim, dedi Malika ko'z yoshlarini ro'molining uchi bilan tez-tez artib. Men hayratdan va minnatdorchilikdan yig'lab yubordim. Bu zolimlar makonida ham insoniylik uchquni to'liq so'nmagan ekan-ku. Hozir hovlidagi soqchilar va Farhod o'ta qattiq uxlashyapti. Men orqa xizmatkorlar eshigining qulfini ataylab yopmay, ochiq qoldirdim. Qoch, Kamila. Qoch bu la'nati do'zaxdan va qayerga ketsang ham Xudo haqqi hech qachon ortga qarab qaytma. Ularning qo'liga qayta tushsang tiriklayin terini shilishadi. Men qovurg'alarimdagi chidab bo'lmas o'tkir og'riqlarni irodam bilan yengib, Malikani qattiq va minnatdor quchoqladim va pishqirib arvohdek sharpasiz holda sovuq yerto'ladan sekin emaklab ko'tarilib chiqib keldim. Tashqarida, qorong'u hovlida katta ko'ppak itlar ham chuqur uyquda edi. Kuzning salqin havosi shunchalik musaffo va toza ediki,
Men o'pkamni to'ldirib yutib, o'sha zahoti erkinlik va najot isini butun qon-qonim bilan his qildim. Lekin kutilmaganda mening baxtsiz toleim yana o'yin qilib, orqa yog'och darvozaga 100 qadam qolganda, so'nggi najot ostonasiga yetay deb qolganimda, ikkinchi qavatning derazasi shiddat bilan sharaqlab ochildi. Va Farhodning yovvoyi, g'azabdan bo'g'ilgan mudhish xirillagan ovozi tunning jimjit sukutini yirtib, qalbimni muzlatib yubordi. Qayerga qochyapsan, iflos qanjiq? Soqchilar, itlar, turinglar o'rningdan, ushla anavi fohishani, deb o'kirdi u xuddi qafasdan chiqqan maxluqdek. Butun qorong'u hovli bir soniyada oyoqqa qalqdi. Baland projektor chiroqlar yondi. Itlarning vahimali vovullashi va erkaklarning og'ir qadamlari ovozi eshitildi. Men ortimga qaramay, bor hayotiy kuchimni to'plab, singan qovurg'amning go'shtimga sanchilayotgan dahshatli og'rig'iga ham qaramay, orqa temir eshikni bor kuchim bilan itarib ochdimda, o'zimni shahar chetidagi qorong'u va tor chang ko'chaga o'qdek otdim. Oyoqlarimda tuflim u yoqda tursin, hatto paypog'im ham yo'q edi. Yalangoyoq holda sovuq, toshli asfaltda joni xalq qumiga kelgan kiyikdek yugurardim. Orqamdan baquvvat qora soqchilar va Farhodning qarg'ishga, nafratga to'la tahdidli o'limkash so'zlari tinmay quvib kelardi. Men qorong'u tor ko'chalar oralab, jon holatda o'zimni shahar chetidagi eski, yarim yiqilgan tashlandiq sanoat binolari va xarobalar orasiga urdim. Tun qorong'iligi va sassiq zax-hidli, axlatga to'la xarobalar meni ularning qonxo'r ko'zdan bazo'r asrab qoldi. Ular katta qora mashinalarda chiroqlarni yoqib atrofni qayta-qayta aylanib, mening ismimni aytib, qo'lga tushsang o'ldiraman deb qichqirib meni izlashardi. Men buzilgan devorning orqasida, sovuq beton ustida nafasimni ichimga yutib, Xudoga yolvorib pichirlab tong yorishguncha o'sha vayronada itdek qaltirab yashirindim. O'lim xavfi har daqiqa tepamda aylanardi. Va nihoyat, uzoq kutilgan qutqaruvchi tong otib, atrof asta-sekin yorishib, qutqaruvchi nur tarala boshladi. Tonggotar chog'i. Ko'chalar biroz gavjumlashganda, odamlar ko'ziga juda g'alati va qo'rqinchli ko'rinishda. Hech kimga tutqich bermay, ust boshim yirtiq, yalangoyoq, qon va ko'cha loyiga botgan ahvolda xarobadan chiqib shaharga piyoda yo'l oldim. Men o'z ota-onamning uyiga bormadim. Chunki o'sha zolim Farhod mening qochishim bilan birinchi bo'lib aynan o'sha yerga, onamning uyiga qurol bilan bostirib borishini va ularni garovga olishini juda aniq his qilib bilardim. Men to'g'ridan to'g'ri piyoda va tasodifiy taksilarga yalinib minib, shaharning qoq markazidagi yirik, daxlsiz xalqaro huquqni himoya qilish nodavlat tashkilotining va respublikadagi eng mashhur ommaviy axborot vositalari tahririyatining katta shisha binosi oldiga borib quladim. Meni bu abgor, qonga belangan, lablari yirtilgan va yuzi tanib bo'lmas darajada ko'karib ketgan fojiali ahvolda ko'rgan hurmatli jurnalistlar va inson huquqlari himoyachilari tamoman shokka tushib, atrofimni o'rab olishdi. Men titrayotgan qo'llarim bilan xalatimning qo'ynidan haligi qora papkadagi qonli hujjatlarni, Farhodning oldinga unashtirilgan qurboni bo'lgan o'sha go'zal qizning reanimatsiyada joni uzilay deb yotgan dahshatli rasmlarini va politsiya yopib yuborgan jinoiy ish hujjatlarini, pullar kvitantsiyasini ommaga namoyish qilib ko'rsatdim. Va bor qaqshatqich haqiqatni, tashqaridan juda zamonaviy, madaniyatli yigit niqobini taqqan sadist psixopatning va obro'li o'zbek xonadonidagi pinhona qulchilik, yozilmagan shafqatsiz qonunlar, zolim qaynonaning qiynoqlari va yerto'ladagi jismoniy vahshiyliklarini bir qultum suv ichib, to'g'ridan to'g'ri yoniq ochiq efir kameralariga qarab, yig'lab faryod bilan so'zlab berdim. Mening butun qalbimdan chiqqan, jismimdagi chandiqlar bilan isbotlangan bu ochiq video murojaatim internetda, ijtimoiy tarmoqlarda haqiqiy yashin tezligida bomba kabi tarqaldi. Butun xalq, millionlab oddiy odamlar bu mudhish, insoniylikka yot fojiadan qattiq junbushga kelib, oyoqqa qalqdi. Ayollar huquqlarini himoya qilish qo'mitalari, faollar va jamoatchilikning qattiq, to'xtovsiz bosimi va shov-shuvi ostida. Mahalliy korrupsiyalashgan politsiya ham o'zining eski odati bo'yicha bu ishni osongina pul evaziga yopti qila olmadi, qo'rqib ketishdi. Oliy mahkama va prokuratura aralashib, Farhod va uning zolim oilasi ustidan zudlik bilan o'ta og'ir ayblovlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi, ular hibsga olindi. Jamoatchilik diqqat markazida bo'lgan katta ochiq sud jarayonida
Kutilmaganda mening katta ofsinim Malika opa ham qafas qo'rquvini yengib, jasorat va iroda topib ularning uyidagi dahshatli ruhiy va jismoniy zo'ravonliklar haqida ochiq guvohlik berdi. Qolaversa, mening ota-onam va pul bilan qo'rqitilgan oldingi majruh qilingan qurbon qizning oilasi ham efirdagi isyonimdan kuch olib sudga kelishdi va barini tasdiqlab berishdi. Farhod o'zining tuganmas boyligi, soxta kibri va aloqalari bilan yillab qurgan o'sha shafqatsiz oltin qafasi. O'zining yovuz boshiga qulab tushib, u jamiyat oldida sharmanda bo'ldi va odam qasdi, qiynoq va zo'ravonlik ayblari bilan juda uzoq yillik og'ir qamoq jazosiga kesilib mahkum etildi. Uyda o'zini xudodek his qiladigan, doim zahar tili bilan insonlarni ezadigan qonxo'r qaynonam Sharofat xola esa sevimli yagona erkatoy o'g'lining qo'llariga kishan taqilib qamalganini va butun shon-shuhrati barbod bo'lganini eshitib, asabdan qattiq insult bo'ldi. Va o'sha o'zi bir paytlar zolimlik bilan hukmronlik qilgan ulkan hovlisining burchagida tili aylanmay birovning yordamiga muhtoj bo'lib falash holatda o'tirib qoldi. Ularning oilasi zulmati tugab, adolat nuri g'olib bo'ldi. Men esa o'sha qonli zindondan omon chiqqach, uzoq oylar davomida klinikada va psixologlar nazoratida og'ir hamda qiyin davolanishlardan so'ng yana avvalgi o'zining musaffo orzularini hayotga qaytargan, insonlik g'ururini va sha'nini zolimlar toptashlariga yo'l qo'ymagan, ruhan engilmas va o'ta kuchli, mustaqil ayolga aylandim. Hayotimdagi eng og'ir damlarda yonimda turgan ota-onamning mehri va o'zimning mutlaq irodam yordamida jamiyatga qaytdim. O'tmishning o'sha zaharli qora chandiqlari, singan qovurg'a og'riqlari va kechalari ta'qib qiluvchi qo'rquvlar yuzimda va qalbimda chuqur iz bo'lib qolgan bo'lsa-da, men endi hech qachon birovning qafasidagi ojiz qurbon emasdim. Men o'z hayotining, o'z taqdirining va o'z baxtining yagona, haqiqiy g'olibi edim. Hayot ba'zan insonni kutilmaganda eng beshafqat do'zax olovida va xiyonat o'chog'ida toblaydi, sinaladi. Lekin o'sha yondiruvchi olovda taslim bo'lib, kul bo'lib shamolga sovurilish yoxud azoblarga chidab chiniqib po'latdek egilmas kuchga aylanib erkin yashash faqatgina insonning o'z qat'iy tanloviga, singan holida ham o'rnidan tura olish irodasiga bog'liq ekanligini men bugun butun vujudim bilan o'zining yorug' kelajagiga qadam qo'yayotgan hur inson sifatida chuqur anglab va yashab his qilib turibman. Bu qora xotiralar endi ortda qoldi. Oldinda esa yorug', zulmatsiz va hech kim birovga bo'yin egmaydigan go'zal, cheksiz muhabbatli, baxtli hayot osmoni mening uchishimni kutib jilmayib turibdi. Men endi erkinman. E'tiboringiz uchun rahmat. Qissadan o'zingizga kerakli xulosani chiqardingiz degan umiddamiz. Farrosh hikoyalari kanaliga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi hikoyalarda ko'rishguncha sog' bo'ling.